Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Tayyor bo'lsangiz, bugun biz siz bilan diagnostik test tahlillari va bugungi yuborilgan she'riy san'at yuzasidan tahlilni boshlaymiz. Demak, dastavval shu diagnostik testning birinchi varianti, keyin esa to'rtinchi variant, undan so'ng she'riy san'at bo'yicha tahlilni boshlasak. Demak, boshlayapmiz. Birinchi savol. İmlavi cihattan doğru yazılan sözler kadarını anıqlayın. Bunda miras doğru, Mahmadana doğru, Termilmoq doğru, A cevabda bazı sözler doğru yazılıyordu. B'de ta navul, mübarek bat, məş un bölüş gerekti. C'de ta əssüf, ta bitta qoşunu da şüşürüp qaldırılıyordu. D'de ise savutmaq bu qalgan, şu savutmaq halda bölüşü gerek. Yengisi, ikinci test, imlavi cihattan doğru yazılgan sözler qatorini aniqlang. Bir de hali zamon, doğru, qadam ba qadam, nuqtayi nazardagi chizilishi kerakmas edi. B'de zilzila, hin hin, zam zam, zam zam sözüde chizilishi şart emas. C'de hayqiriq, adoyi tamom, har tugul, nisbatan hammasi doğru menimcha. D'de la'nat, la'nat holda yozilishi kerak edi. Xayrixoh. Doğru, hoş, tushadi. Demek bunda lana sözü noto'g'ri yozilyapti. 2 de doğru cevap C bo'ldi. 3. Qaysi gapda ma'lum vaqt, fursat uchun yig'ib tayyorlab qo'ymoq ma'nosini bildiruvchi so'z ajratilgan deyilmoqda. A cevap kitob sifati chiqishi uchun yangi testlar tuzish kerak. Tayyorlash kerak, lekin ma'lum vaqt uchun tayyorlash ma'nosi kelmayapti. B. Yuklarni ko'chishga tayyorlab qo'ydik, shay holatga keltirildi. Lekin ma'lumot tushunmas. Sa bu sohaga oid barcha terminlar bir kitobga jamladim. Terminlarim tek kitobga jamladim. Bu ham vaqt uchun nazarda tutilmayapti. Sa da desa qish uchun o'tin g'amlash kerak hali bolam. Bunda endi ma'lum bir vaqt nuqtai nazarda tutilmoqda. To'g'ri javob 3 ga D. To'r quyidagi qaysi so'zlar o'zaro ma'nodosh hosil qila oladi? Tepa balandlik ma'nodosh, yuksak bo'lganga nisbatan ma'nodosh emas. G'am qayg'u ma'nodosh, tashvishli ma'nodosh emas. Misol namuna ma'nodosh, masalan tushmadi bunga. Yara jarohat shikast o'zaro ma'nodosh, demak 4 ga ham to'g'ri javob D variant. 5. Qaysi gapda qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolik mavjud emas deyilmoqda. A javob hayot, ajoyib o'qituvchi, insho yozdiradi, o'zingga tekshirtiradi, bahona esa boshqalar qo'yadi. Uslubiy xato qo'llangan vosita yo'q bu yerda. B. Asarni o'qishga kirishingiz bilan ko'z o'ngingizga rangin manzaralar paydo bo'ladi. Ber jurnalish kelishi noo'rin qo'llanmoqda, ko'z o'ngingizda bo'lib, o'rin payt kelishiga qo'llanish kerak. C. Kitobdagi odamlarning qismatiga sherik bo'lib, o'zingiz bilmagan holda beixtiyorsiz sifatida sochlardan biri ortiqcha larzaga tushasiz. D. Sanoatni rivojida sanoatning rivoji bo'lishi kerak ekan. To'g'ri javob 5 ga A bo'ldi. 6. 6. Ushbu gapdagi ko'p nuqta o'rniga qaysi so'zni qo'llash mazmuniy jihatdan to'g'ri bo'ladi? Davralarda o'zingiz tanishishni istagan odamning yoniga boring. O'zingizni tanishtiring. Har qanday inson zotida mehrga, samimiyatga ehtiyoj bor. Shu sababli ko'pchilik sizning tashabbusingizdan mamnun bo'ladi desak tushayapti. Demak, 6 to'g'ri javobdi. 7. Nuqtalar o'rniga sintaktik shakl yasovchi, so'z yasovchi, lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalar qo'yish mumkin bo'lgan gap berilgan javobni toping. Bunda endi ketma-ketlikka amal qilasiz. A javob odam tanasining ulkan tanasini ulkan zavodga o'xshatish mumkin deyilmoqda. Bu yerda ikkita sintaktik shakl yasovchi kelyapti. Bizga esa unday emas. Har bir qo'shimchadan bittadan bo'lishi kerak ekan. B'da bu zavodda eng katta va eng mehnatkash ishchisi nimaligini yoki mehnatkash ishchisi, mehnatsevar ishchisi nimaligini bilasizmi? Oldi. Hop, endi bu ham bu yerda ham ikkita sintaks shakl yasovchi qoldi. Zavodning eng katta va eng mehnatkash ishchisi nimaligini oldi. S tanada qon aylanishi inson hayotini ta'minlab turadi. Bu yerda ham demak yasovchi qo'shimcha ishtirok etmayapti.
D'ni ko'raylik. Har bir sohada tozalikka sen tashakkur ahamiyat berish va poklik so'zi sochi sari intilish lug'aviy shakllashuvchi taraqqiyotning asosidir. To'g'ri javob D bo'ldi. 8 har uchala parchada ham ishtirok etgan fe'l shakllarini aniqlang. Shogirdlar o'stirdim joylab jonimga, mahramdek sanadim xonadonimga. 2 ko'pdan kutgan edim orziqib, mana bulutlar tarqaldi, to'kishib ko'z yosh. 3 bir xabar tarqaldi, yarim tun edi, go'yo g'am seliga botdim, yo'qoldim deyilmoqda. Endi har uchala gapda ham bor bo'lgan fe'l shakllarini aniqlab ketishimiz kerak. O'tgan zamon shaklidagi fe'l. Xo'sh, birinchi gapda bor, o'stirdim. Ikkinchi gapda kutgan edim. Üçüncü gapda yo'qoldim. Bir tushdi. 2 ravishdosh joylab. Hop. İkinci gapda ko'zga tashlanmadi. Demek iki hata. 3 ortiq va nisbat shaklidagi fe'l deyilmoqda. O'stirmoq bor ekan. Yana yo'q ekan ikkinchi gapda ortiq va nisbat shaklida. 4 birinchi shaxs birlikdagi fe'l. O'stirdim birinchi shaxs birlik. Kutgan edim birinchi shaxs birlik. İkinci gapda, üçüncü gapda yo'qoldim birinchi shaxs birlikdagi fe'l. Endi bir bilan to'rt tushdi. 5 buyruq ma'nodagi fe'l birinchi gapda yo'q, qo'shma fe'l bu ham birinchi gapda demak mavjud emas ekan. To'g'ri javob C variant 1 va 4. 9 9. Ushbu gap mazmuniga monand qavs ichidagi qo'yilishi kerak bo'lgan so'zlarning turkumi to'g'ri berilgan javobni belgilang. Ma'naviyati yuksak insonlar nafaqat o'z davri rivojiga yuklama, balki bog'lovchi millat kelajagi ham yoki ravnaqiga ham munosib hissa qo'shadi. Yo'q, millat kelajagi hamda ravnaqiga ham. Demak, bu yerda yuklama bilan bog'lovchi bor ekan. Xuddi shunday javob qayerda berilmoqda? Adashmasam D variant. 9'ga D bo'ldi. 10. Berilgan gap haqida to'g'ri fikrni aniqlang. O'z fikrini ravon, go'zal va lo'nda ifoda eta olmaydigan mutaxassisni avvalambor rahbar kursisida o'tirganlarni bugun tushunish ham, oqlash ham qiyin. A. Sifatlovchi aniqlovchi ot kesimga tobelanmoqda. Ot kesimga sifatlovchi aniqlovchi bu yerda tobelanmadi. B. Qaratqich aniqlovchi egaga bevosita tobelangan. Egaga yo'q, tushmayapti yana. O, S vositasiz to'ldiruvchilar sifatlovchi aniqlovchi va egaga tobelangan. Fikrini ifoda eta olmaydigan aniqlovchiga tobelandi. O'tirganlarni tushunish. O'tirganlarni oqlash. Egaga tobelandi. Demak, esa javob tushayapti. D ravish xori kesimga bevosita tobelangan. Yo'q, bu tushmadi. To'g'ri javob 10'ga S variant. 11. Berilgan gapda mazmun va grammatik jihatdan to'g'ri bog'langan birikmalarni aniqlang. Men nutq so'zlashga unchalik mohir bo'lmasam-da, Hotamtoy Alfred Nobel mukofotini menga taqdim etishni lozim ko'rgan barcha kishilarga o'z minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman. Xotamtoy kishilar. Tushunarmi? O, bu yerda Hotamtoy Nobel haqida gap ketyapti. Men barcha. O'zini tushmaydi bu, ikkalasi bog'lanmayapti. Barcha minnatdorligimni so'zlashga, taqdim etishga yo'g'ay. D mukofotini taqdim etish, menga taqdim etish. Mukofotini menga taqdim etishni. Menga taqdim etishni. Tushayapti. Demak, mukofotni taqdim etmoq menga taqdim etmoq oldida. To'g'ri javob D bo'ldi 11'ga. 12. Quyidagi gaplardan qaysilarida virgul bir xil punktuatsion vazifasi bajargan? A. Eh, do'sting mingta bo'lsa ham ozligini bilmaysan-da. Bu gapda undovni ajratmoqda. 2. Inson jamiyatda, ya'ni o'zaro munosabatlarda voyaga yetadi. Ajratilgan bo'lakni ajratayapti. 3. Kaba qopqasidan turgan ey posbon undanma avval ularning ochgin yo'llarin. 4. Endi bandalarga o'zing qil shafqat ey oliy joziba sirli muhabbat undanmani ajratdi. 5.
nutq qudratli qudratli kuch u ishontiradi undaydi majbur etadi sodda gaplarni ajratmoqda 6 mutaxassislarning aytishicha kiritma to'g'ri javob bu yerda Xo'sh. 3 bilan 4 bo'ldi. Endi u adashmasam C variantda. 13. Sheri parcha haqidagi to'g'ri hukmni toping deyilyapti. Bu kun ey do'stlar farzandi jononimni sog'indim. Yado bo'lsam ne ayib ul shovqi davronimni sog'indim. Qofiyasi muqayyat qofiya deyilyapti. Jonon davron bu mutlaq qofiya. Qofiya so'zida M ravi deyilyapti. Yo'q, N ravi. Qofiyasi mutlaq qofiya sanaladi. Desa to'g'ri. D yoyga qaratib qo'llangan. Yo'q. To'g'ri javob 13 ga C. 14. Sheriy parcha haqida noto'g'ri hukmni toping. Quyosh oydek yuzingning hijratidan qochib 4-chi cho'q uzra chiqib tur. İlhom san'ati qo'llangan deyilyapti. İlhom bu yerda yo'q. Yuz oyga tashbih qilingan. Ha, oydek yuzingni. Tanosib san'ati bor deyapti. Quyosh oy. Husn ta'lil bor. To'g'ri javob demak 14 ga A bo'ldi. 15. Garov hikoyasi mazmuniga oid noto'g'ri mulohaza berilgan qatorni toping. A. Ushbu hikoya inson umri, erkin hayot, mutolaa, kitobning foydasi, olingan ilmning hayotga tatbiqi, kamolotning darajasi va boshqa hayotiy masalalar haqida fikrlashga undaydi. To'g'ri. B. Ushbu hikoyada garov tufayli umrining eng gullagan davrini qamoqxonada o'tgan bir bankir dunyoning nozu ne'matlarini xushnud o'tadi mana shu yerda. To'g'ri javob mana shu B bo'ldi. 16. Kecha va kunduz romani voqealari bilan bog'liq noto'g'ri hukm berilgan javob toping. Asar yakunida Xurrombiy jinni bo'lib qoladi. To'g'ri. Akbar Ali mingboshi zaharlanib o'ldirilgandan so'ng Zunnun mingboshiga tayinlanadi. Bu haqida biz ko'rmagandik adashmasam. Yo, bor to'g'ri tushadi. Ha. 16. S variantda Razzoq Sofi ishonni o'ldirib undan olgan pullar yordamida Zebini o'lim hukmiga hukm qilib qo'yadi. Bu joyi yo'q. S bo'ldi 16. 17. Ikki ish iborasi romanda quyidagi qaysi voqea qalamga olinmagan deyilyapti. A. Asarda xalqimizning Birinchi jahon urushi yillaridagi qahramonliklari, front ortidagi mashaqqati, birinchi emas ikkinchi jahon urushi. Demak, A noto'g'ri. Keyingisi, qo'lga qalam olaylik, ilmiy kitoblarni yozish zaruriyati haqida matn. Matnni menimcha yaxshilab o'qib chiqdingiz. Endi shu matn haqida berilgan mos fikrlarni aniqlashimiz lozim bo'ladi. 18. Ushbu matn mazmunidan kelib chiqib to'g'ri shakllantirilgan gapni aniqlang deyilmoqda. Hop, to'g'ri javob D bo'lar ekan. Bizda yaponlarda bo'lgani kabi o'z ona tilimizdagi ilmiy, siyosiy sohalarga oid kitoblar deyarli yo'q, bor. Deyarli kam bor, lekin deyarli kam. Mana shu javob tushadi. 19. Raqamlar ko'rsatilgan qaysi mavzu ilmiy sohalarni xalqimizga oson tushuntirib beradigan katta va kichik kitoblar taqchilligini ifodalamoqda deyilyapti. Hop, qani ko'ramiz. Bizda muammo nima? Shu kitobdan taqchilligi bo'ldi, bir ekan. 19 ga 1 bo'ldi, ya'ni 1. 20. Matn mazmuniga nomutanosib fikr aks ettirgan gapni aniqlang deyilyapti. Xo'sh, yapon olimlari aniq fanlarga oid ta'lim sohasi muvaffaqiyatga erishgan davlatlar millatlar tajribasi haqida ko'plab kitoblarni yapon tilida yozishgan. To'g'ri bo'l. B. Muvaffaqiyatga erishish mamlakatlar tadqiqotchilari va olimlari dolzarb ilm sohalarini va ularga oid kitoblarni xalqiga to'xtovsiz ravishda o'zaro tilda tanishtirib borishadi. To'g'ri. Keyingisi S. Pedagogikaga yangicha yondashuv, o'zgacha qarashlar mavjud bo'lgan rivojlangan davlatlar tizimi, ta'lim tizimi haqidagi ilmiy asarlar afsuski bizga deyarli juda oz yoki yo'q deyilyapti. Demak, bu fikr ham mavjud adashmasam. Xo'sh, to'xtanglar, hozir bir joyda. Ya, bo'l, to'g'ri. 20. D. Bizning tadqiqotchilarimiz, olimlarimiz aniq tabiiy fanlar, jahondagi mavjud siyosiy vaziyat haqida xalqqa oson tilda kitob yozish qobiliyati yo'q. Qobiliyati bor bu. D javob noto'g'ri bo'lyapti. 21. Matn mazmunidan kelib chiqib, qanday tipdagi kitoblar bizda ayni damda ko'p o'qilayotganligini aniqlang deyilyapti. Xo'sh, matn mazmuni aytilishicha bizda hozirgi kunda o'sha individni rivojlantirish va bozor iqtisodiyotiga oid, ya'ni sayyorda shaxsiy rivojlanish va marketingga oid kitoblar degan javob.
22 quyidagi qaysi taqqoslash matn mazmunida aks etgan deyilmoqda. Yaponiyada ilmni deyarli xohlagan sohasini yapon tilida yozilgan kitoblar mavjud. O'zbekiston ona tilida yozilgan kitoblar yo'q darajadaligi taqqoslanmoqda. Adashmasam, 22 B javob. 23. Endi bu badiiy matn Temur Xotin tragikomediyasidan olinmoqda. Menimcha hamma to'g'rilashadi. Asar nomi orqali qanday badiiy maqsad ilgari surilayotgan qiynalmagansiz. Menimcha bunda B javob. Taraqqiyotdan orqada og'ir sharoitda yashayotgan eng achinarlisi buni o'zlari his qilmagan xalqimiz ahvoli mehnatkash o'zbek ayolining turmush tarzini ifoda etib turishi uchun asarga shu nom berildi. Ha, shunday. Javob. 24 Qo'chqor obraziga mos tarif berilgan qatorni aniqlang deyilmoqda. O'sha davr mehnatkash sodda insonlarning tipiklashgan obrazi. Ha, javob tushar ekan. To'g'ri javob 24ga A bo'ldi. 25 Alomat obraziga mos keluvchi eng yaqin tarif berilgan javobni aniqlang deyilmoqda. Bu S javob. Olimtoy paxtani sifatli terib olish va xotin qizlarimizni og'ir qo'l mehnatidan xalos qilish uchun ixtiro qilingan robot obraz deyilyapti. 26 bir raqami bilan ajrat ko'rsatilgan gapda qanday uslubiy ma'no ifoda etilgan deyilyapti. Bir raqamini ko'ramiz. Yaxshi yashayapmiz. Bildingizmi? Qaysi ma'no bo'ladi endi shunda? O'z-o'zidan dard bor, alam bor, shu xotini yig'lash ma'nosida keladi. Bu S javob. 27 2 raqamini ajrat ko'rsatilgan qismda tasvirlangan qahramon holati qaysi javobda to'g'ri izohlangan? 2 raqamini ko'rib qo'yamiz. Xo'p, oxirida ekan baralla yig'laganicha oyoq ostidagi yashikni zarb bilan tepib, "Ey padariga la'nat hammasining!" dedi deyilmoqda. Endi bunda o'zining ahvoliga o'zining xo'rligini kelib yig'lashi A javob bo'ldi 27ga. Ana endi g'azab tahliliga o'tayapmiz. G'azab tahlilidan demak savoldan birmuncha yaxshi, nisbatan osonroq saklda berilyapti. Menimcha buni ham ko'pchilik to'g'ri yechdi degan umiddamiz. 28 g'azabning umumiy mavzusi qaysi javobda to'liq va to'g'ri ifodalangan? Xo'p, buni to'liq aytib keta qolamiz. B javobda ifodalanyapti. Ushbu g'azal pand nasihat mavzusida bo'lib, sir saqlash madaniyatidan saboq beradi deyilgan javob. 29 g'azalning 4-chi bayt mazmuniga oid xato fikrni aniqlang deyilyapti. 4-chi baytni ko'ramiz. Chun ko'ngildir qalbu til g'ammos maxfi rozni jon halimidan bu ikkiga huvaydo qilmangiz. Ko'ngildan baba aytib qo'yarkan maxfi nozni, shuning uchun uni jonda ichida saqlash kerak, boshqaga chiqarmaslik haqida gap ketmoqda. Endi bu yerda 4-chi bayt mazmuni xato degan javob. Aniq ko'ramiz, sirni faqat ko'ngilda saqlash kerak, ko'ngildan boshqa sirni fosh qilib qo'yadi. Yo'q, jonda deyilgan. Demak, to'g'ri javob A bo'ldi. 29 ketdi, 30. G'azalda quyidagi fikrlarning qaysi biri aks etmagan? Buni ham menimcha oson topdingiz. S javob. Shoir o'z tillarini mustahkam saqlay olishini aytib, boshqalarga esa sir saqlashda til ham mahram do'st bo'la olmasligini bo'lib takrorlaydi. O'zi ham sirni yaxshi saqlamaganligidan noliydi shoir. 31 g'azal haqida quyidagi hukmlardan qaysi biri noto'g'ri deyilyapti? Bunda endi din qahramon zamona dardi sifatida odamlarni va'daga vafo qilmaslikda siz saqlay olmaslikda ayblamoqda. Yo'q, bu haqida emas. S javob bo'ldi. 32 quyidagi qaysi fikr 7-chi bayt mazmuniga taalluqli? 7-chi baytni ko'rib qo'yamiz. Hop, chok chok aylab ko'ngilni, tilni aylab yuz tilim tashlab itlarga anarning yodi qat'o qilmangiz. O'sha sotib qo'yganlar haqida gap ketyapti. Bunda mos tushadigan javob, demak sir saqlay olmagan ko'ngilni ham tilni ham jazolash kerakligi haqida, ya'ni A javob. 33, 34, 35-chi gaplar o'zaro moslanib qidirib ko'ramiz. 33 hayot hissiyotga berilganlar uchun tragediyadir, tafakkur egalari uchun esa komediya bog'langan qo'shma gap 33 da bo'ldi. 34 hayotda katta natijalar ko'rsatish uchun universitet diplomiga ega bo'lish shart emas. Bunda egasi shaxsan ma'lum gap bo'ldi. 33ga B variant. 35 baholar nisbiy tushunchadir, ayniqsa kiritma bor ekan. A javob. 36 ajrat ko'rsatilgan so'zlar bilan ma'nodoshi hosil qila olish so'zni yozing. Qattiq ovoz, istimasi yuqori, bo'yni uzun deyilyapti. Baland ovoz desak bo'ladi, istimasi baland, bo'yi baland desak ham bo'ladi. To'g'ri javob baland bo'ldi. 37 berilgan gapda qo'llanish lozim bo'lgan tinish belgilarini to'g'ri ketma-ketlikda
yozing deyilyapti. Yodingizdan chiqarmang, ikki nuqta sizning hayotingiz. Xo'sh, virgul o'ylashga arziydi. Xo'sh, o'ylashga demak, sizning hayotingiz o'ylashga arziydi. Shu yerda virgul ekan, demakdan keyin yana virgul ekan, yozish kerak. Nuqta bo'ldi shu, ikki nuqta, ikkita virgul, bitta yana nuqta kelishi kerak. 38. Gapdagi noo'rin qo'llangan qo'shimchani aniqlang va u qo'shimchaning qaysi turiga kirishini to'liq yozing deyilyapti. Kitobot san'ati bir qancha qo'li gulli emas, qo'li gul bo'ladi. Sifat yasovchi qo'shimcha esa to'g'ri bo'ladi. 39. Gapda sintaks tahliqining va qaysi gap bo'laklari uyushganini yozing. Har bir kishi kasbkorini mukammal va puxta bilmog'i, hol uyushyapti, yaxshi tarbiya olmog'i va yaxshi xulq-atvor fazilatlarga ega bo'lmog'i kerak deyilyapti. Kesim uyushibdi. Yana undan tashqari xo'sh, kasb har bir kishi kasbkorini mukammal va puxta bilmog'i, yaxshi tarbiya olmog'i va yaxshi xulq-atvor fazilatlarga ega bo'lmog'i, xulq-atvorga fazilatga ega bo'lmog'i bo'lib to'ldiruvchi yozilyapti. Demak, hol to'ldiruvchi kesim desa to'g'ri bo'ladi. 40. Yatta so'zlarning mazmun va grammatik jihatdan bog'lanishini tahlil qiling niyati. Ko'pdan ko'p baxtsizliklarning ildizi shundaki, yoshlikdanoq bolani o'z xohishlarini tizginlashga bu ishni qilish mumkin, bunisini albatta qilish kerak, buni qilish esa mumkin emas degan tushunchalar to'g'ri yondashishga o'rgatilmaydi. Aytilyapti, gapda ajal ko'rsatilgan so'z bilan o'zaro tobelanib kelgan so'zni aniqlang deyilyapti. Tizginlashga tizginlashga o'rgatilmaydi desak tushadi mana shu ma'noda. Endi B da gapda ajal ko'rsatilgan so'z bilan qaysi so'z teng munosabatda bog'langan deyapti. Yondashishga uch bo'lak. 41. Berilgan gaplarni grammatik jihatdan to'g'ri bog'lang deyilyapti. Do'stlikdan o'tadigan hech narsa yo'q, do'st orttirish imkoniyatini sira qo'ldan boy berma, shuning uchun desa bo'ladi. Ko'makchilik qurilma va bog'lang ergashgan qo'shmalar bo'lsangiz to'g'riroq bo'ladi yoki sabab xona desangiz ham tushadi. 42. She'riy parchadagi ajrat ko'rsatilgan so'z yordamida ifodalangan she'riy san'atni aniqlang va yozing. Dedini xon irul hayhot, hayhot takrir mukarrar deb olasiz. Yetar jonimni olsang ey ajal, vot ey ajalni nido deb olasiz. Demak to'g'ri javob mukarrar va nido bo'ladi. 43. She'riy parchani qofiyasini tahlil qiling. Juvon bilan jahon qofiyasiga ko'ra ravini qofiya turi esa muqayyat qofiya hisoblanadi. Xo'sh, keyingisi 44. Quyidagi qisqa mazmunni tahlil qiling va savollarga javob yozing. Tavoze yaxshi ammo yaxshidir, agar dab esa uni ahli davlat, ya'ni kechirimlilik, ya'ni tavoze yaxshi narsa, agarda uni o'ziga dab esa o'rgilsa davlat ahllari ham zo'r bo'lardi deyilmoqda. Erur ham afu xo bu ko'proq ul demak, af ham yaxshi, lekin undan ham yaxshiroq shuki zohir bo'lg'ay il topqanda qudrat, agar qudrat topganingda o'sha kechirimli bo'lsang bu undan ham yaxshi bo'ladi degan mazmun ilgari surilyapti. Ada birinchi paytda qaysi toifadagi kishilar tavozini olib qilishi yaxshi deyilmoqda aytilyapti. Amaldor yoki davlat ishchisi sezim tushadi. Basda esa qit'aning ikkinchi baytida qaysi fazilat ulug'lanmoqda deyilyapti. Ulug'lanayotgan fazilat demak bu yerda kechirimlilik haqida gap ketadi. Ana shu testlar, ustozlar, ana endi savol bo'lsa marhamat. Bu variant yuzasidan. Bordi-yu savollar bo'lmasa keyingisiga o'tamiz. Yo'q bo'lsa iltimos kommentga yozib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, davla yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat. Buni g'azallarni beryapsiz, qaysiga ulug'at so'zlarni ham berib qo'yapsiz-u? Aha. Ashkuni ham bizda shunaqa imkoniyat bo'ladimi? Bo'ladi, ustoz. Men testda g'azalda qiynalyapman to'g'risi. Lug'at beriladi. O'sha g'azal tahlil qilayotganda iltimos, hamma udaja chuqurlashmasin. Shunchaki zohiriy ma'no so'ralyapti va shuni to'g'ri ishlash uchun darslikda berilgan tayyor g'azal sharhlarini bir marta o'qib qo'ying, qanday tartibda o'qish kerakligiga, qanday tahlil qilish kerakligiga juda ham yaxshi tushuntirilgan.
ular tugagandan keyin o'sha g'azalnomadagi birorta g'azalni olib mustaqil tahlil qilib ko'ring, tahlilni qanday amalga oshirish kerakligini bilib olsangiz bo'ldi. Menimcha ularni tabdir qilish agar lug'at berilsa u darajada qiyin bo'lmaydi. Aniq darslikdan oladimi? Darslikdan olinmaydi, biroq tahlilini shundan o'rganish kerak demoqchiman. Qanday tahlil qilish kerakligini. Endi domla, ba'zida testlarni ishlasak bo'ladimi? Qaysi testlarni? Aslı testte bizga tushadigan ba'zida testlar shakllanib bo'lgandir-ku. Imtihon kuni kiradigan. Shulardan tushadi. Testimizda yo'q, unaqasi berilmagan, hali chiqmaydi menim shu. Rahmat. Yana kimda savol bor ustozlar? Ustaz 9-ci savoldagi nafaqatni yuklama dediniz. Hop. 9-ci savolda nafaqat so'zini yuklama dedingizmi deyman? Ha, shunday dedim. Yuklama bilan bog'lovchi oldik, adashmasam, D variant. Nafaqat yuklama bo'la oladimi? O'z yuklamayu. Faqat chaqirdi, nafaqat. Yana bormi savollar? Bo'lmasa, demak endi. Domla, ha, bormi ustoz savol? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Domla, qarang, men bu g'azal tahlillarini qilishda ozgina qiynalyapman-da men. O'shani qandaydir bir nimalarnidir hisobga olibmi, o'zi nima deydi? Qandaydir bir osonroq yo'llari bormi o'sha tahlil qilishni? Osonroq yo'li ustimas bitta u ham bo'lsa ko'proq g'azal ko'rib chiqish kerak. Bir dona, ikki dona g'azal bilan ish bitmaydi-da. Boshlaytgandek, shuning uchun ham bitta g'azal berdik, bir kishi tahlil qilib tashladi, qolganlar tahlil ham qilmadi. Shunga ko'proq g'azallarni mustaqil holda tahlil qilish uchun oldin bir marta tahlilni qanday amalga oshirish kerakligini ko'rib olib, keyin hech yo'q bir 20 tacha g'azalni ko'rib chiqsangiz tahlilni. Mana shunday qildik, mana shunday bo'ldi deb birorta g'azalni olib, uni lug'atini o'sha Navoiy uchun maxsus tuzilgan lug'atlar bor. Navoiy g'azallari uchun olib, mana shu o'rinda mana shunaqa qo'llangan ekan deb. Rosa ketsa, to'g'risi 2 kun 3 kun vaqtingiz ketadi 20 ta g'azalni baytma-bayt tahlil qilishga. To'xtamay yashasangiz. Lekin ancha o'sasiz shunda. Qaysi adabiyotdan foydalansak bo'ladi? G'azoil ma'nini olasiz. G'azoil ma'nini. Undagi o'ta qiyin bo'lmagan g'azalni bir o'qib ko'rasiz. Tahlil qilishga haqiqatdan salohiyat jihatdan qiynalmasangiz. Siz hammasi uchun salohiyatingiz yetadi. Faqat vaqtingizni asrash uchun misol uchun 7 bayt o'rtacha g'azallarni olib, Navoiy asarlarini izoh lug'ati va uni olasizda, sekin baytma-bayt tahlil qilishni boshlaysiz. Faqat zohiriy ma'nosini to'g'ri chiqarib bersangiz bo'ldi. Botinga yuzlashib, tasavvufiy ma'noda qarab olishingiz shart emas bu yerda. Chunki sizga shunday tushadi savol. Qarang, o'sha xazoyinul ma'oni bilan Navoiy g'azallari izohli lug'ati, Navoiy g'azallari o'sha kitobda sizda o'shani nimasi bo'lsa, bitta rasmi kitobi bo'lsa tashlab qo'yingchi, ertaga o'sha kitoblarni izlashtirsak. İzohli lug'atni elektron variantini tepib o'rganman guruhga. Shu guruhda bog'lashmasan. Narigi xazoyil ma'nini to'g'risi o'zimda yo'q. Uniki elektron variantini ham ko'rmaganman. Shunchaki Google'da xazoyil ma'nidagi g'azallar deb yozsangiz, ancha g'azal chiqib keladi. Olib, bemalol o'shandan birortasini olib, tahlil qilib ko'rasiz. Lekin elektron variantda ishlash qiyinroqda. Birdan o'zi kitobni o'zi bo'lsa, unda boshqacharoq ish. Bilmadim, kimga qanday men kitobni o'zidan yaxshi ishlaymanda. Elektron variant. Hamma uchun shunday, endi u kitobni o'zini topish kerakdi, ustoz. 4 tami, 5 tami jildda u ham. Bittasi o'rtacha 50 ming atrofidagi kitoblar yoki 60 mingdir. Sal kam o'sha 450 mingga yaqinlashib qolasiz-da, to'lagan pulingizga. Hammasini olsangiz.
mı g'azallarni o'sha ma'nolarini bilmadim, keltirib chiqara olmayapman Domla ochiq gapda. Shu o'zim tushungan ma'no bo'yicha ishlayman, lekin tezlar noto'g'ri chiqyapti. O'shanga birinchi o'rinda xatoimiz aytsam maktabda bo'lganda hammamizda maktabdagi dars aytib berilgan g'azalni bo'laga bir marta o'qitib qo'yganmiz, yo nimadir qilganmiz, o'shani yodlatishimiz kerak edi. Tahlilni birga qilishimiz kerak, mustaqil o'qish uchun berilgan g'azalni birga hech bo'lmasa o'zi Navoiyda beriladi va o'shanga o'xshagan to'rtta madde beriladi bir yilda. Erinmasdan hammasini lug'at topib tahlil qilib berganimizda edi hozirgacha. Bunchalik qiynalmaslik. Domla o'quvchilarga haliyam kechmas. Olib o'quvchilar tahlil qilib berish kerakda, ustoz. O'zingiz uchun tahlil qilishingiz kerak. Endi bir oy vaqt qoldi, yetadi menimcha bir oyda. 20 dona ko'p emas. 20 dona g'azalni hech bo'lmasa tahlil qilish usulini, ya'ni tabdilini to'g'ri chiqarishni o'rganib olaylik. O'zimiz mustaqil holda. Bo'ldi, yetadi shu. Endi bo'lmasa bundoq qilamiz. Ertagadan birorta bir g'azal topamanda, men guruhga tashlayman, bitta g'azal. Hamma tahlilni yozib jo'natsin-da. Keyin men xuddi o'sha g'azalni testdan tuzib beraman sizga. Va qolganlarga. Ishlaysiz. O'shanda menimcha o'sadi hamma. Keyin o'shani tahlilni ham birga-birga o'sha mana bunday holda chat holida ko'rib chiqardik. Keyin xo'p, bo'ladim, rahmat. Keyin domla mana bu essay bilan ishlashni ozgina mukammallashtirsak degan taklif bor-da menda. Essay yozib yuboringlar deb mavzu berdik kechki. Domla, qarang, essay biz endi insho bilan ishlaganmiz. Essay biz uchun biz uchun demayman, men uchun yangilik, to'g'risi. Masalan, qaysi kuni yozgan essay meni istemaydi, ancha-muncha kamchiliklari bor dedingiz. Lekin men hozir yozsam yana xuddi shunday yozamanda. Chunki mana bu yerda bu narsa bo'ladi, bu yerda bu narsa bo'ladi deb ozgina yo'nalish berib o'ting, keyin shunga qarab men yozaydimda. O'tgan safar jo'natdim, lekin xato kamchiliklaringiz ko'p ekan, kimligini o'sha ism familiyamiz aytmadiz, lekin hozir menda shundan ortiqcha tushuncha yo'q, bo'ldi, o'shanday bor faqat. O'shanday tushuncha bor. Darsimizda bormi, nez ustoz? Essay haqida suhbat qilganimizda? Ha, darsda bor edim, faqat nazariy ma'lumot berildi-yu, lekin uni amaliyotda qo'llash uchun masalan, keling o'sha bitta essayni yozish jarayonini masalan yozaylik. Masalan, siz bitta yozib ko'rsating. Chatda masalan hozir men shunaqa yozaman, shunaqa fikr berishim kerak. Mana A tomoni, endi men bundan chegaradan chiqib ketmagan holda B tomonini beraman. Endi mana shuni yozaman deb ozgina vaqtimiz ketsa ham shunaqa qilsak bo'lmaydi. Menda hozir mana essay haqida ma'lumot yo'q. Yozsam, hozir mavzu beryapsiz, masalan, mavzu bersa men faqat shunday yoza olaman. Chunki ortiqcha ma'lumot yo'qda menda. Chunki tushuncham yo'qda, odamlar. Uni yashirib nima qilish kerak yo'q. Birdan aytganim ma'qulda, ochiq. Aybimni tan olib. Kamchiligimni bilishim kerak-da, odamlar. Lekin tushunchani o'sha kunga aytilgan ma'lumotlardan ortiq ma'lumotni hali hech kim bermadi, bermasa ham kerak. O'sha bo'yicha tahlil qilingan edi. Bo'ldi, siz aytganday qilamiz. Birorta test uchun mavzu tanlaymiz. Kerak bo'lsa birgalashib mana shu holatda men Word variantini yozishga kirishaman. Taklifni hammadan eshitib, mana shu joyi mana shunaqa bo'ladi, yozaman, beraman. Lekin sizga ham bitta iltimos, taklif. O'sha kunga darsni xohlasangiz YouTube'dagi ko'rinishda, xohlasangiz shu yerda video tartibi turibdi. Ochib hech yo'q bir 2-3 marta ko'rib qo'ying ustoz. Umuman yo'q deganingizga hozir hayron bo'ldim. Yo'q, 2 marta eshitdim domla ochig'i. Nima, havolasini tashlagan ekansiz-ku. O'shandan kirdimda YouTube'dan eshitdim, 2 marta eshitdim, lekin faqat u nazariy gapda u amaliyotda bilmadim shu uchun mana-da ustoz insho yozgansiz-a rosa aha birinchi yozgansiz ustozingiz shu yerni o'rgatib qo'lingizda o'sha inshoni birga yozgan a inshoni birga yozganmisizlar birinchi inshoni ustoz bilan maktabda endi inshoda bunday chegara kam bo'lganda hozir bunda juda chegaralab tashlab men boshqa kanallardan ham tayyor yozilgan esselarni olib o'qiyapman-da, qani qanaqa yozyapti ekan debdi. Endi juda ham chegaralanganda, talabga tushavermaydi. Esse talabi ancha qiyin. O'tgan safar ham o'sha haqida ancha suhbat qurgandik.
İse yazış için aldım mavzu bulgandan keyin o'sha mavzuga yarasha talabgorda fikr uchun ma'lumot bo'lishi kerak, baza bo'lishi kerak, fikr bo'lishi kerak. U uchun mavzu yuzasidan ozgina izlanishimiz kerak bo'ladi. Biz o'rganib qolganmiz, inshoo singari shundoq yozib ketsak, miyamizga xuddi fikrlar quyilib kelaveradi deganday. Unaqa emas. Mavzu berildimi, oldin ozgina unga material yig'ish kerakda. Shu bizning kamchiligimiz, material yig'mayapmiz. Material yaqqanimizda edi, uni kamchiligini, yutuqlarini albatta topgan bo'lardi. Shuni keyin o'zimiz uchun mos qilib, usuldan chiqmasdan o'g'irib, nima degan narsa uslubini to'g'irlab, qo'shimchalarini, imlosini, tinish belgilarini to'g'irlab, dalillar bilan keltirish. Kamchilik shunda o'zi asli. Ya'ni dalil yo'q, fikr manba yo'q bizda shu. Qarang domla, masalan, ayrimlar sirtqi ta'lim, ayrimlar kunduzgi ta'limni ma'qul ko'rish, afzal ko'rishadi degan mavzu berdingiz-ku. To'g'rimi? O'shanda. Men o'shanga yozgan edim. Lekin qarang, o'zi essi yozishda-da, domla, essi yozishda o'sha kunga o'tib bergan darsingizda nazariy ma'lumotda bittasini yoqlab chiqmang. Har ikki tomonni ham teng ko'rgan holda nimangizni, fikringizni bering deb aytyapsiz-da. Demak, biz uni masalan menga sirtqi ta'lim ma'qul bo'lsa, ha misol, sirtqi ta'lim ma'qul bo'lsa, men faqat sirtqi ta'lim yaxshi degan fikrlarni bersam, kunduzgi ta'lim qop ketyapti bir tomonda. Demak, har ikkala qop ketmasligi kerak edi. Nega? Men bittasini yoqlab chiqishim kerak emasmi essizda? Siz yoqlayvering. Faqat manba bo'lsa, misol aytilyapti, kunduzgimi sirtqimi aytasiz. Kunduzgi ta'lim mana shunaqa tomon sizga yoqmadi aytaylik, kunduzgi ta'lim siz uchun mos emas. Yaxshi tomonlari, lekin inkor qilmaydigan tomonlari bor, to'g'rimi? Yaxshi tomonlari shundan iborat, kamchiliklari shundan iborat deysiz. Sirtqi ta'lim yaxshi tomonlari shu, kunduz ta'lim salbiy tomonlari mana shu degandan keyin oxirida xulosa qismida o'z uchun moslanganini aytaverasiz. Xulosagacha bo'lganda siz ikkala tomonni ham yoritishingiz kerakda. Shu esin talab. O'zingizga ma'qul kelganini faqat bir tomonini yozsangiz, haqiqatdan bitta yozilgan deymiz. O'sha kuni haqiqat o'qidik, haqiqatdan siznikini. Tahlilga yetib olmadik, aytib ketgandim, mana shunaqa yozilib qolibdi deb. Agar o'sha esa sizniki bo'lsa eslang. Sizdagi kamchilik o'sha kuni narigi tomonini bilib turib, misol uchun, kunduzgi ta'limni ijobiy va salbiy tomonini bilib turib yozmaganingiz. Yozasiz. Xulosada o'zingiz tomoningiz. Yozilmasa kerak deb o'yladim. Demak, qarang, kunduzgi ta'limni nimasi yoqlagan tomonim nimaga ma'qul yoki nimaga ma'qul emas? Har ikki tomonini ham berib o'ting. A tomonini ham, B tomonini ham deb aytyapsiz o'sha kun darsda. Demak, har ikki tomonini berib o'tib, o'shani yoritish jarayonida dalillar ham keltirib o'tishimiz kerak-a, shundaymi? Ha, shunday, shunday. Xulosa qismida faqat o'zimizga ma'qul bo'lgan tomonini ko'rish, shuni shu haqida xulosa chiqaramiz, a? Shundaymi? Umumlashtirasiz? Ha, ikkita yoki uchta jumla bo'ladi. Endi birinchi jumla o'z-o'zidan umumlashtirish yuzasidan umumiy fikrni aytasiz. Ikkinchi jumla mana shu tomonlarni e'tiborga olgan holda yoki shu tomonlarni e'tiborga olib, e'tiborga olmaslik lozim deb topdim va men o'zim uchun mana shu tomonni afzal deb bildim. Yo bo'lmasa men uchun har ikki tomon afzal. Bu talabgorning o'ziga bog'liq. O'zingiz uchun mos bo'lgan talabni yoki betaraf bo'lishingiz ham mumkin. Faqat maqsad yozishda ikkala tomonda yutug'i, kamchiligi dalil. Shu uslubdan chiqmaslik, imloviy xato qilmaslik, punktatsiya xato, savodxonlik zo'r bo'lishi kerak, so'z takrori qo'llanmasligi kerak asosiy talablari. Ichida endi tasvir ifoda o'zi nur ustiga nur bo'ladi, yo'qsa maqol yoki ibora mana shunga o'xshagan leksik xilma-xil birliklar qo'llanishi kerak. Demak, qaysi fikrni qaysi qismida berishimiz ham muhimmi? Masalan, kirish qismini bitta murakkab qo'shma gap bilan bitta sodda gap bo'lsin deb aytdingiz. Shu ma'qulroq deb aytdingiz. Ha, shunda bo'lsa yaxshi bo'ladi. Asosiy qismda mana bu keltiradigan dalil yoki mana bu maqol nimalardan qo'llasalaringiz ham bo'ladi deysiz-ku, mavzuga moslab. O'shalar asosiy qismda berilishi kerak, a? Kirishda qo'llasangiz ham bu bo'laveradi, faqat mos tushsa bo'ldi, gapingizga tushish kerak, tomdan darcha tushganday yo'q joyini ham ko'p qo'ymaslik kerak. Qarang, asosiy qism umumiy olganda nechta gapdan iborat bo'lishi kerak asosiy qism?
shunaqa nimalarga rioya qilmasa bal pasayib ketadi deb aytilgan-ku. Endi asosiy qismni gapi shunga moslab o'rganamanda endi men. Haqqi har gaplarni tomon uchun misol uchun ijobiy tomoniga aytaylik 2 ta yoki 3 ta bo'lsa, uni salbiy tomoni ham shuncha bo'lsa, o'rtacha 5 ta. Misol dalil uchun yana bitta gap, 6 ta gap bo'ldi. B tomonga yana 6 ta, 12 ta, uzoq 12 ta, 15 ta atrofida bo'lishi kerak. Asosiy qismi? Ha, shunday. Xulosa qismichi? Yana 2 ta 3 ta jumla yoki 4 ta shunaqa. Kam so'z qo'llab yaxshi ishlatishingiz kerakda. Ha, rahmat domla, qani yana bitta yozib ko'rsak, ishni ko'proq yozaversak, keyin ishchilarda domla nimada guruhda tahlil qiling. Masalan, guruhda 30 ta bo'ladigan bo'lsak, imkon qadar hech bo'lmasa bir 5 ta 6 ta ishchi tahlil qilinib, mana bu yerga mana bu gapni qo'llabsiz, bu demak noto'g'ri. Yoki mavzudan chiqqansiz. Mana shunaqa qilib nima qilsa ham bir hech bo'lmasa 4 tagina essay tahlil qilinsa ham ko'p narsani bilarmidik, chunki mavzumiz bitta-ku. Hamma bir xil mavzuga yozsa. Hop. Ana shular kerakmidi deyapman-da. Yangi uchun ha, biz o'qituvchimiz-ku, bilishimiz kerak u desak, qanaqadir o'sish bo'lmay vaqt o'tib ketayotganday tuyulyapti-da menga. Bilmadim yana ham kimga, menga shunday tuyulyapti-da. Ham bo'lni harakat qilamiz. Xo'p, keyingi savol. Ustoz, savol boshqa qolmadimi? Yo'q, rahmat domla. Xo'p. 39-chi savolda xolvat to'ldiruvchi dedingiz. Shu kesim va to'ldiruvchi emasmi? 39-chi savolni ko'ramiz. Gapni sintaksa qiling va qaysi gap bo'laklari uyushganini yozing. Har bir kishi kasbkorini mukammal va puxta bilmog'i, yaxshi tarbiya olmog'i va yaxshi xulq-atvor fazilatlarga ega bo'lmog'i kerak. Kesim uyushganini ko'rdingiz. Xo'p, endi fazilatlarga, xulq-atvorga nimaga bo'lib qoldi? Bu vositali to'ldiruvchi bo'ladi. Yana biri esa mukammal va puxta bilmog'i hol bo'ladi. Demak, uyushgan gap bo'laklari ravish holi, vositali to'ldiruvchi va kesim, ot kesim. Ushin Abdullayeva, Abdulhayeva, uzr. Tushunarli bu? O'z yozibsizlar ham, to'g'ri ham. Yana kimda savollar bor? Ustozlar, bu test bo'yicha. Savol bo'lmasa, keyingi testga o'tamiz-da, 4-chisiga. O'taveraylikmi? Iltimos, izoh qoldiringlar. Mayli domla. Hop, boshlaring endi. 4-chi test. Imlo jihatdan to'g'ri yozilgan so'zni topish bilan boshlanmoqda. Nima boshladik? 1-chi savol. Imlo jihatdan to'g'ri yozilgan so'zlar qatorini aniqlang deyilyapti. Sar lavha laboratoriya qadam jo. Bitta so'z xato yozildi javobda. Va tahrir tannovul notoriyat yozilib qoldi. S amri mahol peshma pesh do'zax to'g'ri yozilyapti. Bemazza emas, bemazza bo'lishi kerak deya javobda. To'g'ri javob S 1-ga. 2. Imlo jihatdan noto'g'ri yozilgan so'zlar qatnashgan qatorni aniqlang deyilmoqda. Qo'rqa pisa, shosha pisha, ozib yozib tushda to'g'ri bo'ldi. Oppa oson, kuppa kunduzi, babbaravar. Bu ham to'g'ri. Sada darbadar qo'shib yoziladi izofali birikma. Liq to'la chizchasi yoziladi. Yop yorug' chizchasi yoziladi desmasan. Sada xatolik bor ekan. D tuppa tuzuk to'g'ri. Bir boshdan tushadi, bitta yarimta. To'g'ri. To'g'ri javob esa 2 ham. 3 xil javobda hayot so'zi yashash sharoiti imkoniyat bilan ta'minlamoq ma'nosini beryapti. Ya'ni nimagadir nisbatan hayot naqshida qilish deydi. O'sha yashash sharoitini ta'minlash bu juda qiyin emas. To'g'ri javob bunga B variant. U issiqda deyarli qurib qolgan nahollarga qaytadan hayot berdi. Ya'ni imkoniyat bilan ta'minlanish ma'nosida kelyapti. Keyingisi
Shtur o'zaro paronimlik hosil qila olmaydigan so'zlar kerak bo'ladi bizga. Nufuz bilan nufuz o'zaro paronim, uxlamoq bilan uxlamoq paronim, ajdarho bilan ajdarho esa dublikat variantdosh so'zlar hisoblanadi. Bot bilan bot o'zaro paronim. 4ga to'g'ri javob C bo'ldi. 5 qaysi gapda kelishi qo'shimchasini qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolik mavjud deyilyapti? A. Nutqning boyligi sifati boshqa uslublarga qaraganda badiiy uslubda alohida o'rin tutadi. Xo'sh. Keyingisi, ayni bir til unsuridan nutqda qanchalik kam takrorlangan bo'lsa, bu nutqning boylik darajasi shunchalik yuqori bo'ladi. Til unsuridan nutqda qanchalik kam takrorlangan bo'lsa, ayni bir til unsuri bo'lishi kerak shu yerda. Demak, kelishimdan bog'liq xatolik uchrayapti B variantda. Sizga nutq ta'siri va tasvir quvvatini namoyon qilishi uchun u boylik sifatiga ega bo'lishi zarur tushyapti. D boy shirali nutq tuza bilish uchun so'zlovchining eng avvalo so'z zaxirasi boy bo'lmoq kerak tushyapti. To'g'ri javob B bo'ldi. 5-chi savol. 6ga o'tamiz. Qaysi javobda bo'ysunmoq, itoat qilmoq degan ma'nolarni bildiruvchi birlik ajratib ko'rsatilgan, ya'ni bosh egish ma'nosi bu yerda bo'ysunish, itoat qilish ma'nosida kelishi kerak. Bu ham bir javob. Qachongacha ularga bosh egib bo'ysunib yashaymiz yoki yashashimiz kerak holida. 7 quyidagi qaysi gapda nuqtalar o'rniga sintaks shakl yasovchi, lug'aviy shakl yasovchi, so'z yasovchi qo'shimcha qo'yilishi kerak deyilyapti. Xo'p, ilk she'rim bosilgach bola havas ilk she'ri bosilgach bola havaskor shoirligiga o'zi ham ishonmasdi. İlk şiirdeki i sintaktik havaskordagi kor sözü seçip qoldi. Bizde ise aksincha yani lug'aviy birinchi kelishi kerak edi. B'de su o'tkazmaydigan pishiq sun'iy materialdan tayyorlangan oyoq kiyim. Su o'tkazmaydigan pishiq sun'iy materialdan sintaktik tayyorlangan lug'aviy shakl yasovchi oyoq kiyimdagi im so'z yasovchi tushib qoldi B javob. Demak 7ga B javob to'g'ri bo'ldi. Sada xatolikni ko'rib qo'yamiz. Hisobini bilib 1 yil yetim, hisobini bilmagan o'lik yetim. Hisobini bilgan 1 yil yetim menimcha shunday ma'nodami? Hisobini bilmagan o'lik yetim. Tushmadi o'zi shundoq ham. Ko'rdingiz? Keyingisi to'qlikda ochlikni o'yla, boyiganda muhtojlikni o'yladagilar so'z yasovchi. Bizga so'z yasovchi oxirida qo'yilishi kerak edi. To'g'ri javob B bo'ldi 7ga. 8 harfchali gapda ham ishtirok etgan fe'l shakllari kerak bizga. Birinchi gapda yiqilgan otingdan yurma o'pkalab, g'anim ranjidan ham chekmagin alam holida. Xo'sh. Ikki boshing egib ta'zimayla shukrona ayt, seni guldek erkalagan chamon uchun. Uch meni kutgil va men qaytarman, faqat kutgil juda intizor. Bir buyruq ma'nodagi fe'l. G'anim ranjidan ham chekmagin alam bora. Ikki da ta'zim ayla bor, uchta kutgil bor. Demak bir tushyapti hammasi. Ikki sof fe'l. Hozirgilarni hammasi sof fe'l. İki ham tushdi. Xo'p, 3 ko'mak so'z qo'shilmasdi. Boshing egib ta'zim aylab shukrona ayt. Seni guldek yiqilgan otingdan yurma o'pkalab, o'pkalab yurma. G'anim ranjidan ham alam chekmagan. Birda bor ekan. Boshing egib ta'zim ayla shukrona ayt. Seni guldek erkalagan chamon uchun. Bu gapda ko'mak so'z qo'shilmasi yo'q ekan. Tur, ravishtosh deyilyapti. Xo'p, ravishtosh birinchi gapda bor. Ikkinchi gapda ko'rindi. 3-chi gapda ravishtosh yo'q ekan. 4-inchi, demak 5 ortma nisbat shaklidagi fe'l deyilmoqda. Ortma nisbat shaklidagi fe'l 2-chi gapda ko'rinmadi. Keyingisi majhul nisbat shaklidagi fe'l deyilyapti. Bu ham 2-chi gapda erkalagan ko'rinmadi. To'g'ri javob 1-2 bo'ldi A variant ekan. 8-ga 9 9. Shu gapda yordamchi so'zlar haqida to'g'ri hukmlarni aniqlang. Boya qaysi ustoz tomonidan so'ralgan savol, ya'ni yordamchi so'zlarni topamiz va ular haqida berilgan to'g'ri ma'lumotlarni topishimiz kerak ekan. Mirzoqul yerga qaradi va bitta qo'li bilan ikkita telpagini qoqib boshiga qaytadan kiydi. Birozdan so'ng uchta nimanidir aytmoqchi bo'lib taraddudlandi-yu, yu to'tta uni ko'rgandan keyingina keyin 5 ta gina bilan
6 ta indeme kaldı. Bir üstü gapta ikkita teng bog'lovchi qatnashgan deyapti. Teng bog'lovchilar bu yerda xo'sh va bilan yu taraddudlandi, lekin holda keladi. Demak, bir tushdi. 2 ushbu gapda 5 ta yordamchi so'z, yo'q, 6 ta chiqdi bizda. 3 ushbu gapda 6 ta yordamchi so'z, 3 ni olasiz. 4 ushbu gapda 3 ta ko'makchi qo'llangan deyapti. Ko'makchi birozdan so'ngdagi so'ng, qo'li bilandagi bilan, ko'rgandan keyindagi keyin so'zlari. To'r ham tushadi. 1 3 4 tushdi. Bu bir javobda bor ekan. 5 ni ko'rib qo'yaylik. Ushbu gapda yuklamani 2 ma'noda qo'llangan deyapti. Keyinginadagina bor bu yerda. Yuklamani ma'noviy turadi. To'g'ri javob B 1 3 4 bo'ldi. 10 berilgan gap haqida to'g'ri fikrni aniqlang. Isib borayotgan dunyoni halokatga yuz tutishdan asrash uchun global isish darajasini 2 gradusdan pastda ushlab turish g'oyasi ilk bor 75 yilda AQShlik iqtisodchi William Nordhaus ilgari surgan. Javob vositani to'ldiruvchi, sifatlovchi, aniqlovchiga tobelangan deyilyapti. Vositani to'ldiruvchi, sifatlovchi, aniqlovchiga ushbu gapda tobelanishi kuzatilmadi. B vositasiz to'ldiruvchilardan birining kesimga bevosita tobelanishi kuzatiladi deyilyapti. O'sha g'oyasini ilgari surgan desa tushadiki, mana shunda tushdi. Demak, vosita to'ldiruvchilardan biri kesimga bevosita tobelanyapti. B javob to'g'ri. C sifatlovchi aniqlovchi fe'l kesimga bevosita tobelangan. Sifatlovchi aniqlovchi o'lib qolsa ham fe'l kesimga bevosita tobelanmasligi barchangizga ayon. Hop, ot kesimga tobelanadi chunki D maqsad holi ot kesimiga bevosita tobelangan deyapti. Holni endi ot kesimiga bevosita tobelanishini ham siz kuzatmagansiz, harakatga tobelanadi. To'g'ri javob B 10-ga. 11 berilgan gapda mazmun va grammatik jihatdan to'g'ri bog'langan birikmalarni aniqlang. Boyangi o'xshagan savol. Taassuf ilatdan olish kerakki, o'z davrida adabiyot sohasida ham, olimlar doirasida ham, jamoatchilik ichida ham hurmatga sazovor bo'lgan ulug' Siyuli Priyudomni bugungi kunda hatto vatani Fransiyada ham kam eslashlari achinarli hol deyilmoqda. Endi bu yerda 100% tushadigani Siyuli Priyudomni eslashlari C variantda adabiyot sohasida degani tushyapti. Endi ajab ta'sif achinarli tushmaydi, kam eslashlari hatto hol hatto tushmaydi, sazovor ulug' tushmaydi. To'g'ri javob 11 ga C variant. 12 qaysi gaplarda virgul o'zaro bir xil punktuatsion qoida asosida qo'yilgan deyilmoqda. O'sh. Kecha bo'lib o'tgan voqealarning hammasi yaxshilik bilan tugadi. Xayriyat. Kirish. 2. Bilimli va tadbirkor bo'ling, lekin qo'shmagan qismlar ajratilmoqda. 2ta bir xil gap bog'langan qo'shmagan. Qismlar. 3. Onangga eng lotatga ajratgan bo'lak bo'lyapti. Hop, keyingisi sharqimizning hech tushunmas masalasi bir vakilda bu yerda noming kabi mustahkam bo'l hamisha. 5. Men uzoq yillardan buyon bu shaharda yashab, o'qib, ishlab kelyapman. Endi bu yerda yashab, o'qib, ishlab kelyapman holda uyushiq kesim. 6. Boshimga tushgan shuncha qiyinchiliklar kamlik qilgandek bunchalar beshafqasdan nomard hayot, tabiat undanmi bo'layapti bu yerda ham? Eh, bahorning gashtiga nima yetsin bu yerda undasiz. 6 bilan 4 bir xil bo'lib qoldi. To'g'ri javob 4 6 C variant bo'ladi. 13-14 savollar uchun matn berilyapti. YC qalamiga mansub quyidagi testonni o'qing va savollarga javob bering. Ulna gumbazir eshigi tuynigidan yo'q nishon, necha gulgun posh qizlar manzil aylab tur makon, sindirib gumbazli uni qizlar holidan olsam xabar, yuzlariga parda ortiq turadilar bag'ri qon. 13 ushbu chiston haqida noto'g'ri ma'lumot to'liq berilgan qatorni aniqlang deyilmoqda. Bir ushbu chistonli chistona turiga kiradi, yo'q, bu majoziy chiston. 2 ushbu chiston majoziy chistona turiga kiradi, 2 ni olasiz. 3 uzr, 2 ni olmaymiz, bizga noto'g'ri ma'lumot kerak, 1 ni olayapmiz. 3 chistonning qofiyalarini muqayyat qofiya deb atash mumkin deyapti. Nishon, makon, muqayyat qofiya. 4 chistonning qofiyalari mutlaq qofiya emas. To'g'ri javob 1 bilan 4 bo'ldi. Aniqrog'i noto'g'ri bo'lgan javob. Shunda C variantni olinadi. 14 ushbu chiston mazmuniga oid to'g'ri hukmni aniqlang deyilmoqda. Endi bu chiston
Majozan haligi o'ziz bilasiz haramdagi kanizaklarga bag'ishlab aytilyapti. To'g'ri javob D bo'ladi. O'zbekistonda anor majozan xon haramini aylanib kelgan desak to'g'ri. 15-2 chegorasi romani haqidagi quyidagi hukmlar orasidan to'g'rilarini toping deyapti. Endi kecha orasidan sizga savol tushmaydi bu eski diagnostik materiali. O'sha aytilyaptiki javobda Rano uzr birda Rano bilan Shomurodning Muzaffar va Omon ismli o'g'illari bo'lgan deyilyapti. O'sh Muzaffari Shomurod bilan Ranoniki bo'lsa ham Omon ikkalasini kim asdi? Shu uchun ololmayapman. Ololmayapmiz. 2. Asarda qiz uchun garov bog'lagan o'smirlar tasviri uchraydi. Buni ko'rgansiz. 3. Toshkentda yuz bergan kuchli zilzila voqealari rivoji o'rin olgan. Bu ham bor. 4. Asarda Leningradda ocharchilik bo'lgani, shahar ozod qilingandan keyin odamlar Toshkentga kelganini hikoya qilib beruvchi nemis tili o'qituvchisi tasviri ham uchraydi. 5. Hasan Abza degan inson urushdan cho'loq bo'lib qaytadi va dastlab murcha hammom yurtari, keyinchalik xat tashuvchi bo'lib ishlaydi. Mana shu yerda biroz yanglish ma'lumot berilmoqda. 6. Asarda Kimsan va Robiya ismli emlikdosh aka singillarning o'zlari bilmagan holda bir-birlariga muhabbat qo'yishi va buning aynan shu oqibatlar tasviri keltirilgan deyapti. O'sh, bu ham tushyapti. 15-savol. Asarda Kimsan va Robiya ismli emlikdosh aka singillarning o'zlari bilmagan holda bir-birlariga muhabbat qo'yishi va buning aynan shu oqibatlar tasviri bilan Uzr. Hop, to'g'ri javob o'shanda 2-3-4 bo'ldi, A variant. 16 Abu Farson dramasi voqealari xato izohlangan javob kerak bo'ladi bizga. Bu oson. Asarda qizini xonning nikohiga berishni istamagan bir amaldorga nisbatan podshohning adolatli ishi bo'lmaydi. Farhodlar tarafidan to'g'ridan-to'g'ri kallasini oldirib quduqqa tashlatadi. D javob. 17 boylarning dastidan jonidan to'ygan hatto Germaniyaga qarshi urushga chaqirsa ketariga tayyor turgan qummaniq aholisi kecha va kunduz romanida aniq va kech romani uchraydi. B javob. Matnni o'qing. Prokrastinatsiya haqida va quyidagi topshiriqlarni bajaring deyilmoqda. Xo'sh, matn anchagina qiziqarli. Endi savollarga javoblarni qidirib ko'ramiz. 18 matn mazmunida mavjud ma'lumotni aniqlang. Prokrastinatsiya sindromining kelib chiqishi sabablarini aniqlaydigan psixologlarning maxsus dasturi ishlab chiqilgan, dastur hali to'liq ishlab chiqilmagan. B. Prokrastinatsiyaning inson uchun salbiy va ijobiy tomonlari bor. Bittasi bor xolos, ikkinchisi yo'q. C. Prokrastinatsiya insonning kundalik turmush tarzi, kun tartibini to'g'ri rejalashtira olmasligi natijasida vujudga keladi deyilmoqda. Xo'sh, D-dachi. Prokrastinatsiya inson ruhiyati va salomatligiga jiddiy muammolar keltirib chiqaradi. Doim shuyapti. Endi inson kundalik turmush tarzi kun tartibini to'g'ri rejalashtira olmaslik natijasida shu joyi biroz yanglishib qoldi ekan. 18 D javob aniq tushdi, ustozlar. 19 matn mazmuniga mos bo'lmagan fikrni ifodalangan javob kerak bizga. O'sh, endi mos emasini qidirib ko'ramiz. Prokrastinatsiya aksariyat insonlarning prokrastinatsiya sindromidan aziyat chekishiga o'ziga past baho berish va muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqish sabab bo'ladi. Bu fikr bor. B. Prokrastinatsiya inson o'zini doimiy ravishda yomon his qilishiga, o'z qarorlariga nisbatan ishonchsizlik shakllanishiga sabab bo'ladi. Bu ham bor. C. Prokrastinatsiya bizning ruhiyatimizga yengillik bergani qolmasdan, biz vaqtimiz juda kam qolganida ishlarni samarali yakunlay olishimiz uchun energiya to'plashimizni ta'minlab beradi. Bu endi tushmayapti. D. Prokrastinatsiyani yengish mumkin. Buning uchun o'z hissiyotlarimizni yangicha uslubda boshqara olishini o'rganishimiz lozim. Bu joyi bor. To'g'ri javob C bo'ldi 19 ga. 20 matn mazmunini noto'g'ri talqin qilingan fikrlar zanjiri qaysi gapda aks ettirilgan? Ya'ni birinchi qismi bor, ikkinchi qismi esa biroz noto'g'ri bo'lgan javob kerak bizga. Ada bu biz prokrastinatsiya qilamiz, sabab bu vaqtda biz uchun oddiyroq bo'lgan boshqa bir yumush bilan band bo'lish yaxshiroq fikrda ko'rinadi. Bu to'g'ri shakllantirilyapti. Bizga noto'g'risi kerak. B. Biz prokrastinatsiya qilamiz, negaki ko'p hollarda o'z oldimizga qo'ygan maqsadimiz bizga haddan ortiq murakkab bo'lib tuyuladi. Bu ham bor. Biz prokrastinatsiya qilamiz chunki jamiyatda ajralib qolishdan qo'rqamiz. Ajralib qolganimiz uchun keyin prokrastinatsiya bo'lmasmidi? S javob zanjir uzilib qolyapti. D biz prokrastinatsiya qilamiz sabab inson ongsiz ravishda bu ishning to'g'ri ekanligiga qo'shilmasligi va buni bajarishga kelmasligi mumkin deyilyapti. Ha, shunday. To'g'ri javob C bo'ldi 20 ga ham. 21
Xulosa sifatida aytilishi mumkin bo'lgan ma'lumot endi prokrastinatsiyani 21-chi asr kasalligi deyish mumkin. A javob tushar ekan 21-ga. 22 marta nazar ko'rsatilgan jumlalar nimani ifodalamoqda? Ya'ni mana bu jumlalar jarayonning lazzatlanish, 15 daqiqa qoidasi, oddiy qadamlar, ularni hammasi ifodalanayotgan umumiy fikr, hurmatli ustozlar, prokrastinatsiyani yengish uchun tavsiya xolos bu. Ya'ni bu haqida fikr ada yo'q ekan B javob. 22 ga B variant bo'lyapti. Keyingisi Ulug'bek xazinasi siz yaxshigina o'qigan asar. Bu xususda savollar yog'dirildi bizga. O'shalarni bir nomini tahlil qilib ko'raylik. 23 asar nomi orqali qanday ma'naviy maqsad ifoda etilgan? Ulug'bek xazinasi asarini dagi Ulug'bekni uni xazinasi deb nom berilishi, uni qo'lda katta ilmiy meros jamlanganligi va shu boylikni qayerdaligini hozirgacha ilm fan ahliga noma'lumligi aynan mana shu merosga aholini undash bo'yicha qo'yiladi asarda. Ya'ni to'g'ri javob bunga adashmasam S variant tushyapti 23 ga. Xo'p, 24. Mirzo Ulug'bek obraziga mos ta'rif berilgan javobni aniqlang deyilyapti. Mirzo Ulug'bek obrazini ko'ramiz. Bilasizki, u Movarounnahr podshosi bo'ladi. Vatanidan ayrı yashashdan ko'ra o'limni afzal bilgan qahramon hisoblanadi. Ya'ni B javob tushadi. A javob xatolikni ko'raylikda, o'g'lidan najot so'rab yalinishga ham tayyor, o'limdan qo'rquvchi har qanday yo'l bilan ozodlikka chiqishni intilgan bo'lsa, bu 100% xato bo'ldi. S olganlar bo'lsa, ko'rib qo'yamiz. Shoir, yulduzshunos, olim, toji taxtga cheksiz muhabbat qo'yganligi shu joyi xato. D adolatli podsho mehribon ota o'g'li Movarounnahrdan haydab chiqarmoqchi bo'lgandan keyin o'z joniga qasd qilishi ham qasd qilishi noto'g'ri bo'ldi. To'g'ri javob xullas B variant 24 ga. 25 Mirzo Abdulatif obraziga mos ta'rif berilgan javobni aniqlang deyilmoqda. Endi u o'z-o'zidan tojga egalik qilish maqsadida otasiga qarshi isyon ko'taradi. Aloqavat uning o'limiga hukm qilingan fadokash ota qotili hisoblanadi. Ya'ni D javob tushadi. Bunda ham menimcha savollar bo'lmasa kerak. 26 bir raqam bilan ajratib ko'rsatilgan gapda qanday uslubiy ma'no ifoda etilmoqda deyilyapti. O'sha qani bir raqam ajratgan siz. Mavlononi yer ostidan bo'lsa-da darhol topib kelasan. Uqtingmi? Ha, buyruq bor bu yerda. Ya'ni buyruq bosim S javob. 27 2 bilan ajratib ko'rsatilgan qismda tasvirlangan qahramon holati qaysi javobda to'g'ri izohlangan deyilyapti. Ikkini o'qib ko'raman. Shahzoda yer o'pganicha ko'kka tavallo qilib, rahm shafqat bilan yum-yum yig'lab, telbalanib allanimalarni so'zlar edi deyilmoqda. Endi bunga mos tushuvchi variant esa o'limdan qo'rqib qilgan gunohlarni naqadar og'irligidan larzaga tushish alohida iltijo qiladi deyiladi A javobda. To'g'ri javob A bo'ldi. Yana g'azab tahliliga o'tamiz. Kunduz avqotim saning hazingni nolon kechadir, kecha ham zulfing kabi holim parishon kechadir. Hojani g'azali endi shu g'azal haqida berilgan savollarni imkon qadar to'g'ri ishlashga harakat qilamiz. 28-chi savol g'azal matlasi haqidagi noto'g'ri hukm kerak ekan. Bir aytayaptiki, kunduz avqotim, kunduzgi vaqtlarim sening hajingni nolon kecha, ya'ni qorong'u tundir. Kecha ham zulfing kabi, ya'ni soching kabi holim parishon kechadi deyilyapti. Endi bu birinchi ma'nosi, ikkinchi ma'nosi kunduz avqotim sening holingda, kunduzgi paytim seni holingda nolonlik bilan o'tadi, ya'ni shunday bo'lib kun tugaydi. A kecha esa xuddi zulfing kabi, ya'ni kechagi kun ham zulfing kabi holim parishon kechdi, ya'ni qora bo'ldi shu kun ham, mana shunday o'tdi degan ma'noni ifodalamoqda. Ana endi, xo'sh, bizga noto'g'ri bo'lgan ma'lumot kerak. Noto'g'ri ma'lumotni qidiramiz. A javobda ilk misraning birinchi ma'nosi kunduzgi vaqtim sening hajring nolon bilan o'tadi, kechani ma'nosi to'g'ri. Va ilk misraning ikkinchi ma'nosi kunduzgi kunim sening hajringda tufayli nolonlarga to'la qorong'u tun deyapti. A to'g'ri. S ikkinchi misraning birinchi ma'nosi bu kecha kun zulfing kabi holimni parishon qilgan kecha, ya'ni tun deyapti. Buni ham ko'rdik hali. D ikkinchi misraning ikkinchi ma'nosi kechasi mening holim sening hajringda go'yo yillardek og'ir kechadi. Yillar haqida gap ketmaydi. D javob bo'ladi 28 ga. 29 g'azalda quyidagi shay sanadlardan qaysi biri qo'llanmagan deyapti. Nido ey pari 2-chi baytda tarda aksini menimcha topolmaysiz. Tajnis san'ati o'zi kecha durdan tajnis holida olsangiz bo'ladi. Tashbih san'ati zulfing kabi tashbih bor ekan. To'g'ri javob B tarda aks bo'ladi.
30 ikinci bayt nazmını da aks etmegen hükümde anıqlayın. İkinci bayt Anbarın zülfin hayalıdın kozumge ey pari. Yani ısırı xıdıcı saçıyında hayalıdın kozumge ey yar. Yıl, ay, saat, gün bari yaksandır. Yani hamması barbat bop keçerdi. Nimege onu zülfini hayalı barlığı üçün. İkinci manası ise aynı şu zülfin hayalıdan ey pari. Yani yar, yıl, ay, saat, gün bari bir xıl. Ötadi degan ma'no, ya'ni qorabada qorong'u kecha singaridir degan ma'no ham qo'llangan bo'lishi mumkin ekan. Ana endi 30-savolni asl aytilayaptiki, ey pari Anvar hidli qopqora sochlaring xayolida yil, oy, soat, kunning bari ko'zim oldida bir xil yakson, ya'ni qopqora tundir. Bu javob bor ekan. B. Ey pari Anvar hidli qopqora sochlaring xayolida yil, oy, soat, kunning hammasi ko'zimga bir xil yakson, ya'ni vayron kabi kechadi, o'tadi. Bu ham bor ekan. S. Ey pari Anvar hidli qopqora sochlaringdan ko'zim oldida oldi qorong'ilashib, o'zimni yillar davomida hijronda qolib ketganini his qilaman. His qilyapman. Ko'zdan oldi qorong'ulashganligi haqida ma'lumot berilmaydi. D baytdagi yakson bir xil so'ziga yil, oy, kun, soat birdek o'tadi degan ma'noni ham berish mumkin. Bu ham to'g'ri. 30 ga to'g'ri javob C bo'ldi. 31 g'azalda ranjib bo'lib kelgan kechadir so'zi haqida fikrlardan qaysi biri noto'g'ri, ya'ni qaysi biri yo'q deyapti. A da ushbu so'z voz kechmoq ma'nosida ham qo'llangan deyilmoqda. Voz kechmoq ma'nosida qayerda qo'llandi? Anvarning xo'sh, ulki jonning kechadir shamustoyini ko'rib, vaqt naxush, vaqt naxush, oson kechadir deyapti. Xo'p, qayerdadir men gunohimni kechadi degan ma'no ham uchrardi. Ravshan ulg'ay davlati vasli hijron oqshomi gar gunohimdan bilib ulmoqdaman kechvoradi. Bu javob bor ekan, ajoyib tushdi. Va ushbu so'z tun ma'nosida qo'llanganligini 100% bildingiz. Ushbu so'z gunohni kechish hozir ko'rdik. O'shani birinchi misolasi esa voz kechish ma'nosini ko'rdik. Da ushbu so'z suvda kechmoq ma'nosida qo'llanilmagan. To'g'ri javob 31 ga D varianti. 32 g'azalda quyidagi qaysi o'xshatish mavjud emas deyilyapti. Xo'p, o'xshatishlarni ko'raman. Bor yo'q bo'lsa shunga qarab aytib ketamiz. Xo'sh. Oshiqning ayriliq dardida ado bo'lishi shamning yonib tugashiga qiyoslangan. Bu fikr yo'q. Bani ko'ramiz. Qora zulf qorong'u kecha qiyoslandi. Ko'rdingiz-a buni? Yo'q, zulf oshiqning holi parishonligiga ham o'xshatildi. Bu ham to'g'ri. Mashruqa oyga qiyoslandi. Qani ey mohtoban degan joyini ham ko'rasiz. Hozir Ravshan o'g'ay davlati hijron davlati vaslida hijron oqshomi gar gunohimni bilib ul mohtoban, ya'ni oy kechadi. To'g'ri javob 32 ga A variant bo'ldi. 33 hayot hissiyotga berilganlar uchun tragediyada, tafakkur egalar uchun esa komediya deyilyapti. Endi bunga 100% tushadi bog'lang. Xo'sh. Moslarini qo'yishimiz kerak, bog'langan qo'shma gap. 34 hayotda katta natijalar ko'rsatish uchun universitet diplomiga ega bo'lish shart emas deyilyapti. Shaxsi noma'lum gap desa bo'ladi buni. Xo'sh, ya'ni baja 35 baholar nisbiy tushunchadir, ayniqsa kiritmani gap. A bo'ldi 35 ga. 36 ajat ko'rsatilgan so'z bilan ma'nodashi hosil qiluvchi so'zni yozing. Hayhotdek holi o'zini yuqori olish, yoshi ulug' katta bilan ma'nodash bo'laveradi bular. Adashmasam. Keyingisi, xo'p, gap berilyapti. Endi shu gapdagi tinish belgilarini qo'yib ketishimiz kerak. Urush va tinchlik qo'shnilar uchun yozasiz buni. Romanining bir joyi bor, ikki nuqta qo'yib turib, yana qo'shnilarni boshlaymiz. Biz birovlarni bizga qilgan yaxshiliklariga qarab emas, yo'lga qo'yasiz. O'zingizning ularga qilgan yaxshiliklarimizga qarab yaxshi ko'ramiz. Qo'shnilarni yopib turib, yo'lga qo'yib, nuqta qo'ysangiz bo'ldi. To'g'ri javob shunda. Qo'shnilar ikki nuqta, qo'shnilar orada yo'l bilmagan nuqta bor desangiz to'g'ri bo'ladi. 38 gapda qaysi qo'shimcha qo'llanishdan bog'liq uslubiy xatolik kuzatilmoqda deyilyapti. Xo'sh, har kim o'z shani va obro'siga qilingan tajovuzlardan shaxsiy hayotiga o'zlashtirishdan himoyalanish va turar joy daxlsizligi huquqiga o'zlashtirish emas, o'zlashish holida bo'lsa to'g'ri bo'ladi. O'zlashtirishdagi tir ortiqcha qoldi. 39 quyidagi gapda ajratilgan va uyushiq gap bo'laklarini yozing deyilyapti. Tabiat inson qo'liga qurol, intellektual axloqiy kuch-qudrat berdi. Ega ajratilgan bo'lak. Xo'sh. Yo'q, uzr. Qurolni bo'lib turib, vositasi to'lduvchi ajratilgan bo'lak bo'ladi. Endi uch bo'lak, lekin bu qurolni aks
tomonga xizmat qildirishi ham mumkin. Binobarin axloqiy e'tiqodi pastkash bo'lgan odam eng nopok va vahshiy kimsaga aniqlovchi uyushyapti. Ajratilgan bo'lak vositasiz to'ldiruvchi sifatlovchi aniqlovchi uyushib kelyapti 39ga. Qabul gapda so'zlarning mazmun va grammatik jihatdan bog'lanishini tahlil qiling. Inson chehrasi uning tiliga nisbatan aniq va qiziqroq narsalarni aytib berishi mumkin deyilmoqda. A savol: gapda ajrat ko'rsatilgan so'z tobelanib kelgan so'zning sintaktik vositasini aniqlang. Aniq aytib berishi mumkin holida, demak bunga xo'sh. Aniq narsalarni aytib berishi mumkin deylik. To'ldiruvchi vositasi to'ldirishni olsak bo'ladi. B. gapda ajrat ko'rsatilgan so'z bilan teng munosabatda bo'lgan so'zning asosi qaysi turkumga mansub? Aniq va qiziqroq. Qiziqroqning asosi qizimoq degan fe'l. Fe'l desangiz to'g'ri bo'ladi. 41. Berilgan sodda gaplarni qo'shmaga aylantiring. Xona ichida pashshalarning g'ung'illagani eshitiladi. Xonadon sohibining ohista yo'talgani quloqqa chalinadi. Goh-gohni qo'yib ko'ramiz. Goh xona ichida pashshalarning g'ung'illagani eshitiladi. Goh xonadon sohibining ohista yo'talgani quloqqa chalinadi. Na-nani qo'shsangiz ham tushirar ekan, hurmatli ustozlar. Xullas, kalom bog'lovchi vosita biriktirib bog'lovchilardan yoki ayro bog'lovchini qo'yasizlar, yo bo'lmasam inkor bog'lovchini qo'yasizlar. Qo'shma gap turi esa bog'langan qo'shma gap deb qo'ysangiz to'g'ri bo'ladi. 42. she'riy parchani o'qing va savollarga javob yozing deyilmoqda. Orazin yopqoch ko'zimdan sochilar harlasda yosh, bo'ylakim paydo bo'lur yulduz nihom bulg'ach quyosh. Shu baytda yulduz nimaga o'xshatilyapti deyapti. Ko'z yosh o'xshatiladi. Baytda ishtirokchilar she'r sanlaridan kamida ikkitasini yozing deyapti. Bunday savol kutmang. Sizga ikkitasini, uchtasini yozing demaydi. Bu yerda tafsil bor, o'tkazib aytganimizdek. Keyingisi yana nimalar bo'ladi desa, tazot bor hamda tanosib ham mavjud. 43. she'riy parchani qofiyasini tahlil qiling. Matlab, kap-kap, b undosh ravi, mutlaq qofiya. 44. quyidagi qita mazmunini tahlil qiling va savollarga javob bering. Qorning to'q esa arpa noni yaxshi ko'rinmas. Yaro chersang oy qursi kabi xo'p erur va sof. Arob behisht urg'usida do'zax iniga, jannat iniga bo'lg'usi do'zax vali arof holda berilyapti. Endi bu yerda ilgari sada qanday illat qoralanyapti deyapti. Vaqtini qadriga yetmasdik, ya'ni noshukurlik qoralanyapti. Qitada kimlar uchun arof jannat va do'zax orasida eshik deyilyapti? Jannatdir deyilyapti o'zi, uni do'zaxlar uchun bo'ladi. Agar do'zax deganda jannatlar uchun bo'lardi. Mana shunday ustozlar, ushbu test tahlili. Ana endi kimdadir savol bo'lsa, marhamat. Domla, 44-chi savolni yana bir tahlil qilib bering. Xo'p, 44-chi savol. Qitani o'qib, o'sha qita haqidagi qasidalar foydalanadi deyilyapti. Qorning to'qligida arpa noni yaxshi u nimada-da, Sa'diyni gulistonida haligi kemaga chiqqandagi qul holati bor edi. Qorning to'q bo'lgan paytda arpa noni yaxshi ko'rinmaydi. Agar och bo'lsang, o'sha arpa noni oy qursi kabi xo'p erur va sof, ya'ni oy singari yaxshi bo'ladi va sof, toza bo'ladi. Arof degan eshik bor jannat bilan do'zaxni o'rtasidagi. Mana shu eshik behisht bo'lg'usi do'zaxligi, ya'ni do'zaxdagilar uchun bu jannatdir arof degan eshik. Vali deyapti, vali. Jannat endigi esa u do'zaxdir. Lekin jannatdagilar uchun do'zaxdir. O'zi asli o'rtasidagi eshik bo'lsa-da, uni shu darajada o'xshatilyaptiki, do'zaxdagilar jannat deb ko'rayapti, jannat taylasa do'zax deb ko'rmoqda. Qoralangan illat demak noshukurlik desangiz to'g'ri bo'ladi. Kimlar uchun arof jannat va do'zax o'rtasidagi jannatdir deyilmoqda desa, endi u do'zaxiylar uchun bo'ladi. Tushunarlimi ustoz? Ha, domla, tushunarli. Yana kimda savollar bor ustozlar? Domla, 8-da sofel deganda di qo'shimchasi bilan shu zamon bilan tugaganini olish kerak emasmidi? Xo'p, sizga savol. Sofel deganda nima olinadi? Ravish tosh bo'lmasligi kerak, sifat tosh bo'lmasligi kerak. Faqat shu fe'lning oddiy darajasi bo'lishi kerak. Oddiy darajasi?
Sofer qoidani bir ko'rib qo'yasiz oxirgi darsda. Fe'lning zamon mayli shaxson shakllari bilan shakllanadigan qismi hisoblanadi. Bu faqat zamon emas, shaxson ham bo'lishi mumkin, mayl ham bo'lishi mumkin. O'z-o'zidan mayl albatta zaman ko'rsatadi. Gaplarining birida buyruq mayli turibdi. Buyruq mayli qaysi zamonni ko'rsatardi? Buyruq Kelasi mayli zamonni ko'rsatadi. Keyin Aldı kelasi zaman ko'rsatadimi? Misol uchun ayting desam, kelasi zamon shu. Ha? Ha, bo'ldi. Demak, har uchala zamon shaklda ham sof fe'l bor deb tushundim. Men shu faqat dini qidirdim-da, shunga chalkashdim shekilli. Shuna qilmang, keyingi safar faqat dindan iborat emas, bizga ko'p qoida noto'g'ri o'rgatiladi-da. Munosabat shaklini, uchalasini qabul qila oladigan shaklda bo'lsa bo'ldi o'sha so'z. O'sha sof fe'l. Chunki harakat nomi zamon mayl shaxs sonini olmaydi, o'lsa ham. O, endi mayl qaysi tilmonda kelishi mumkin, lekin shaxs son bilan zamon kelmaydi. Ha, ani sifatdoshda ham shaxs son yo'q. Zamon bo'lsa-da. Ha, ravishdoshda o'zi shundoq ham chiqmaydi, zamonni. Ha, lekin sof fe'l uchalasini ham qabul qila oladi. Daligida roq nosa asli nisbat, olmasa nisbiy nisbat dedi. Nisbiy fe'l sifat dedi. Unaqa emas, daraja shaklini olish kerak. Daraja shakli 4 ta bo'ladi. O'shalardan 3 tasini qabul qilish kerak. Shunga o'xshagan narsa. Biz hamma munosabat shaklini olish kerak demoqchimiz. Yana kimda savol bor? Ko'pchilik yaxshi tushundi bilmayman. Bo'lsa aytinglar, 33 maktab Gulsara ustoz. Yozing ustoz, eshitamsiz. Ha, tushunarli bo'ldi hammasi. Adolat ustoz yozyapti. Rahmat, tushunarli bo'lgan bo'lsa ustoz. Ustoz, savolim. Men 38-savolga tir qo'shimchasi bilan keyin i egalik qo'shimchasini ham olgan ekanman. Hazır. Hazır. Har kim o'z sha'ni va obro'siga qilingan tajovuzlardan shaxsiy hayotiga aralashtirishdan himoyalanish va turar joyi daxlsizligi huquqiga ega. Qayerdagi egalikni olgansiz? Ustoz. Aralashish desa to'g'ri, tir ortiqcha. Endi joyidagi egalik bu yerda ortiqcha emas. Turar joyi, o'zining joyi, turar joyida. To'g'ri qilingan. Endi tirdan keyin egalik deganday bo'ldi, shu yerda egalik yo'q. Domla daxlsizlik huquqiga ega bo'lmaydimi shu yerda? Daxlsizlik huquqiga desangiz nima yo, daxlsizlik huquqiga desangiz nima? Bog'aviydi-a bu. O'g'i. Ana egalik. Turar joyi daxlsizligi o'zining turar joyining daxlsizligi huquqiga ega. Tushundiraldimi? Shuni aralashtirishdandi dagi ketyaptimi shunda? Aralashtirish hayotiga aralashtirishimiz aralashish bo'ladi-da bu yerda. Ha, bo'ldi shuda, ha? Tirni o'zi xullas. Ha, yana kimda savollar bor ustozlar? Damla. Eshitaman. Damla. Eshitamiz ustoz. Yana bitta narsa ilmiy matrasa chalg'ityapti-da. Ilmiy matnni chalg'iyapmiz rasa. Sen murakkabmi?
Endi shunday dars ustozlar aytdiki, milliy sertifikat sizga 20% ustama beradi. 20% ham aniga 3 oy, 4 oyga emas, 3 yilga beradi. 3 yil degani o'rtacha orangizda 3 million oylik oladigan o'qituvchi 600 mingdan har oy ustama olish kerak. 1 yilda u summa 7 million 200, 3 yilda 14 million 400, bu yoqda 21 million 600 agar oyligingiz oshmasa. Oshsa qariyb 30 millionga yaqin pul bo'ladi ustozlar. 30 million uchun harakat qilyapsiz siz. Ani pedagogcha tadbir qil, bir bolalar qil, buni qil, buni qil. U xullas ana shuncha ish bu. O'shalarga kim ustozlar? Unda mana buni olsangiz ertaga misol uchun endi toifangiz qandaqa biz bilmaymiz. Oliy bo'lsangiz uni ustiga olasiz. Agarda oliy bo'lmasa, oliy toifali o'qituvchi dars olayotganda bo'ladi-yu hamma maktabda shunaqa bo'lar ekan endi biz u hali ko'rmadik bu holatlarni. Dars bo'lish jarayonida sizga misol bir stavka dars berib, qolganini men olayman degan bo'lsa, sertifikatingiz bo'lsa, marhamat ustoz, mana bu sertifikat ta'limda mana shunda qoida bor ekanki, oldin meni qanoatlantirish kerak ekan maktab desangiz, ular shunda bizdan bir pog'ona pastda turadi. Bu bilan qancha summa o'ynaydi? O'shani hisobini ham olaylikda ustozlar, u agar o'qishga kirishmasu, o'qishga kirishdek oson emas. Shu uchun qattiq ana 39-inchi savolda uyushuq bo'ladi so'raydi-ku. O'shanda boya bittasini men bir uyushuq bo'ladi esdan chiqib qoldirib ketibman-da. Ana shu qanaqa javob beradi? To'g'ri deymi, noto'g'ri deymi? Yo'q, yo'q, xato bo'ladi. Noto'g'ri deb qabul qiladimi? Bittasini yozib, bittasini yozmay ketsak. Xato, xato. Xato. Mana bunday uch bo'laklar miqdori nechta yoki qaysi bo'lakni uchgan desa, bitta bo'lak chiqib qolsa ham xato. Ha, bo'ldi tushundim. Bizda endi ustozlar bitta test qolyapti, ya'ni she'riy san'atlarga oid buni ham ishlaringiz ko'pchilikda yaxshi chiqdi. Javoblarni tashladim. Agar tahlil kerak bo'lsa, guruhga yozsangiz, tahlil qilib beraman. Qaysir sonini ayting. Chunki vaqt ham anlamay xato qoldi. Yo'q, tahlil kerak emas. Mana shu sonni o'zingiz o'sha sonni ko'rib beraman. Bordi-yu 50 ta so'z testni bitta tahlilga olsangiz, 50 ta tahlil qilib bera olaman. O'zingiz uchun muqobilini tanlab aytaversangiz bo'ldi bizga. To'rtni ko'raylik. Demak, bitta ko'rishni boshladik. To'rtinchi savol. Shabistonda tug'di yangi, tug'di bir yangi oy yo'qki mehri olamar oy. She'riy parchada qanday she'riy san'at bor? Osh. Mubolag'a. Yo'q, ilhom. Ko'ramiz hozir. Takrir yo'q, talmih yo'q. Shabistonda tug'di bir yangi oy. Ya'ni qorong'u kechada yangi bir oy tug'ildi. Yangi oy yo'q, mehr olamar oy. U oy emas edi, u quyosh edi. Birinchi ma'nosi. Keyingi ma'nosi. Xo'p. Shabistonida tug'di bir yangi oy. Shabistonida tug'di bir yangi oy. Yangi oy yo'qki, mehr olamar oy. Oy ma'nosida birinchisida aligi ma'noda keladi. Ya'ni nima deydi? Sun'iy yo'ldosh, ikkinchisida esa yangi bir oy deganda oydek chiroyli ma'nosida kelmoqda. Shu ilhom menimcha. Qolganlar tushunadi. Keyingisi. Tadrij emasmi? Ustoz, bu yerda she'r san'atlar sanab beraymi? Ruju bor. Ruju bor. Xo'p, Shabiston, oy, mehr, ya'ni quyosh, bu tanosib bor.
Keyingisi Shabistonda yangi bir oy tug'ildi ma'nosida kelishi yana sanatlar bo'ldi, lekin tadrij javoblarda yo'q-ku, nimaga tadrij deyapsiz? Bizga to'rtta variantda borini so'radi. Ilhom bor ekan. O'sha uchun olyapmiz. Sheri sanat-ku bitta baytda. Qadaqni ko'raylik. 14 dan ko'rsak bo'ladimi? Chunki 40 oxiridagi ekanda. 14 jamoaning 7 olamga sipahlar qotingda yer o'par jumla shaharlar. Sheri sanatni toping deyapti. Xo'sh, endi ushbu baytdagi sheri sanat tashxis bo'ladi. Jamoaning 7 olamga sipahlar qotingda yer o'par jumla shaharlar. Shaharlar yerni o'pmaydi-ku, mana shu ma'noda. Xo'sh, keyingisi yana savol bo'lmoqda. Tadrijni tushuntirib bering domla. Hozir 40 qotamiz ustoz. Ungacha mashina ham aytib qo'yaylik. Ilhomda chuqqaga sorish ma'nosi bor. Mana shu ma'noni beradi. Endi shuni chiqara olmadim deyilyapti. Ilhomni boya aytdik, oy so'zini ikki xil ma'noda qo'llanishi. Shuni tushunib olsangiz bo'ldi. Munisxon Bahodirovning ustoz. Xo'sh, keyingisi tadrij darajalanish shakli. Misol uchun, agar oshiqligim aytsa, kuyib jonim jahon o'rtar. Bu sirin bayon etsam, behishti jon o'rtamaydi. Xullas, o'rtada shunaqa misra keladi. Agar oshiqligim aytsam, kuyib jonim jahon o'rtar. Mana shunda bor. O'zim birinchi misasi turibdi. Ya'ni birinchisi jon o'rtaydi, keyin jahon o'rtaydi. Tadrij o'zbekchasiga daraja degan. Bir so'zdan ikkinchi darajaga o'tib ketaverasiz. Daraja holida aytiladi. Birinchi jon o'rta edi, keyin jahon o'rta edi. Ya'ni birinchisi meniki, endi jahon endi mendan ko'ra yuqoriroq darajada turibdi. Mana shu sherisini tadrij bo'ladi. Keyingisi 40 ni ko'raylik. 40 qo'tayapman, bo'lsa ungacha yana aytib qo'yasizlar. Xo'sh, 40-chi savol. O'tib ketmadingmi? Ha, bo'l topdik. Quyosh oydek yuzingning hijratidan qochib 4-chi uzra chiqib tur. Baytda mavjud bo'lmagan sherisini so'ralyapti. Quyosh oydek yuzning hijratidan qochib 4-chi uzra chiqdi. Bu husni ta'lil. Ya'ni chiroyli dalillanmoqda. Keyingisi bu yerda tashxis bor. Quyosh oydek yuzingning hijratidan 4-chi yo'qqa chiqishi tashxis qilinyapti. Quyosh shunaqa bo'lmaydi-ku. Endi tashbih bor oydek xonida. Tajohilorib bilib turib bilmaslik qolish sheri san'ati bu yerda yo'q. Xo'sh, menimcha testni xato o'qib qo'ygan bo'lishingiz mumkin siz. 9, 10, 37 lar so'ralyapti. 9-chi test. Ha, aytdim-ku. Mayli, keyingi safar xato qilmay shunda. 9. Misralarda qanday she'riy san'at sodir bo'lgan deyilyapti. Xo'sh. Misrani ko'ramiz. Va ne chora qilsin bulbul qafasda, kerak gulg'unchasi ozod nafasda. Ya'ni u qanday chora qilsin bulbul qafasda? Chunki qafasda chora qilishning iloji yo'q, unga nima kerak? Gulg'unchasi ozod nafasda. Chunki uni keragi bo'lgan gulg'unchasi qayerda? Ozod nafasda turibdi deyilyapti. Bu orqali o'zi bor narsa ta'kidlanmoqda, ya'ni dalillanyapti chiroyli holatda. Shu husni ta'lil bo'ladi. Tashbih yo'q, o'zi tarsiya yo'q, tadrij yo'q. Shundan chiqib olsangiz ham bo'lar ekanmiz menimcha. Keyingisi 10 dedingiz, adashmasam. Quyosh yangliq yuzingizni yoritdi, falakdek bizni sargardon yoritdi. She'riy san'atni aniqlang deyilyapti. O'zi falakdekdan tashbih olsangiz ham bo'lardi menimcha. Bajob. Xo'sh, keyingisi necha dedingiz hozir? 37 deyilyapti. Ungacha 36 bilan 33 ham bor ekan. Hozir 36 bilan 33 ni ko'rib ketamiz, keyin 37 ga o'tamiz. 33 dan ko'raylik.
Sevar canım, begim, hanım, ümidim, azizim, dilberim, bizni unutma. Şeri sen rahmet topin. Ha, begim, azizim, dilberim, tanasıptı, stas, kıyılması bu. Şkengisi, otuz. Altı. 36'ını koyarız. Kande şehri senet mevcut. Ve lekin mur kilturdu yarakın Süleyman'a çevurt çevurtkenin ayağın. Yani çigirtke manasında girmekte. Çumalı Süleyman'a nümayeni çigirtkenin ayağını kilturdu değil yaptı. 36. savalda. Şimdi bir yerde aksetilgen şehri senet Süleyman'ın kilitlilişi, şimdi bu bir kısa sıra kuzey emez. Ben de şu anında bu gün için tahmin olmadı. D cevap. Belki Said İskender'i yemez. Hırlas D, 36'yı. 30. Bu oldu. 47'ni görürken biz. 47. Kanda şehri sanat üzere geliyen. Arazın yapkaç gözünden saçılır her lasta yaş, boylakin fayda bulur, yıldız nıhan bulgaç, kuyaş. Hoş, bir de yar yüzünü yapkenden soyun gözümden yaş tamçıla başlaydı. Bu da yıldızlar asmanga çıkıp kuyaş yüzünü bekkenge okşu yaptı. Kuyaş yüzünü bekkenge yıldız asmanga çıkışı takilinmekte. Kayanda şehri sanat yüzeye kirliyen değil yaptı. Taşbih bir yerde yok. O, tadit yok. Tekrar yok. Tazot var. Kaysa manadaki tün bilen kün manası dedi. Payda bilen nıhanan bal ustaz. Payda bilen nıhanan bal. Nıhan, nıhan, nıhan. Bulğa çıkıyor. Yesirin, nıhan, yesirin, payda körün. Bulat. Şengi saval demek 48. Kandı badi sanat mevcut değil yaptı 48'de. Okuş bulsa asıq edi ok okuş. Kamuq eduğuluk ulgı ulbu okuş. Nümada anlayıp divan luğat turkta anlayıp. Bu arışmasam ya ki 300 kaçak kusadık birlikten. Hop mevli şeri sanat tap kuramız. Hoş. Okuş bolsa asık edi. Ok okuş. Yani okuş bolsa başlanıyordu. Okuş da başlanıyordu. İkinci, birinci misalini baş. İkinci misalini ahire nümayet tüge yaptı. Okuş da tüge yaptı. Şunun arası tastır buladı. Yani misalini başla kenya sözünü. İkinci misalini ahire de kereşke. Çoğu tigeriş misalini bunu. Hop. Kengisi 50'lik soruları yaptı. 50'lik. Özür. Kandı badi sanat mevcut. Ne rava bulgay bu kim mihrab içinde ültürüp, ültür tercihsiz koyarsız, ültürü yani ültüradır. Ültürüp, birinci misra ahırda kendisiz, ikinci misra ahırda, ikinci misra ahırda bağışta kereşe bu tasbih. Gece kuryanımız. Hop, kengisi. Yana bağırmış sözler. Otuz yedini görmedik. İyi özür. Otuz yedini az görmemiz. Keçe ham zülfin kebi halim parişan. Keçe doğru değil mahta. Kaysa şeri sanat bor. Keçe ham zülfin kebi halim parişan. Keçe dur. Tasdır bir yerde yok. Tazat yok. Nada yok. Tekrar bitti manadakilerde. Kaysa manadaki keçe ham zülfin singarı halim parişan kıyan keçe. Yani tündür. Tün ham hudu şu tündür demek için. Manası da kese. Şu tekrar buladı. O gün manada çümeydi. Böyle cevap düşüyordu. Şunda. Şunda gene. Şunu tahlil kısak. Yengisi. Yazık koyun ki teşebbü kurarımız. 29.30 ham var. 29.
Olib nayza ilikiga xusravi uchun Habash sultoni qavmin jahondan qanday she'riy san'at mavjud deyilmoqda. Ha, endi bunda tashxis bor. Qaysi ma'noda olib nayza ilikda xusravi uchun Habash sultonini qavdi jahondan, ya'ni nayzani ilgiga chin narsa oldi. Ma'nosi u omediyu, nayza omediyu mana shu ma'noda. O, nayza qo'liga oldigan ma'no kelyapti. 30. Qanday she'riy san'at mavjud? Xurusi subh dam faryod oshurdi, kecha zog'i yumurtqasin yoshurdi. Endi bu yerda ikki she'riy san'at, xo'p, xurusi subh bilan faryod oshurdi kecha, subh va kecha tazot. Mana shu ma'noda zidlanyapti. Munisxon Bahodirni tugatdi. Yusupova tugadimsiz? Qolganlarda bo'lsa marhamat. Hamma buyurgan bo'lsa rahmat barchaga. Demak, ertaga ustozlar berilgan mavzulardan birortasiga essay yozishga harakat qiling. Kechqurun tahlilini amalga oshiramiz. Birinchi qiladigan ishimiz mana shu 1 2 3 ta esseyni yoki 4 ta 5 ta esseyni ko'rib chiqamizda. Undan so'ng agar yetkaza olsak, xudo xolasa, kechgacha bir esseyni sizlar bilan birga yozishni ham harakat qilamiz. 4-chi kunni vazifadan tashlab qo'ying. 4-chi kunga vazifadan tashlab qo'ying. Xo'p. 52 tushunmadim deyilmoqda. 52 o'zi nima ekan? Rahmat ustoz. Quyidagi g'azalni o'qing va nega tajohil orif san'atini unda aks etganligini qisqacha izohlang. Tajohil orif orif qanaqa san'at edi demoqchi. O'sha san'at bilasiz, bo'lib turib bilmasligi orif san'ati. Misol uchun birinchi baytda aytilyaptiki, malaksan yo bashar yo hur g'ilmonsan bilib bo'lmas. Qaysi birisan? Malakmisan, basharmisan, insonmisan, odammisan? Uzr, farishtamisan, malakmisan, odammisan? Yoki hur g'ilmonsan? Bu lutf, bu nazokat bunlar sendan ayrilib bo'lmas. Birinchisi bilib turib bilmasligi qolyapti. O'zi biladi kimligini. Ikkinchisi, ajab berahim dilbarsan, ajab shuhis tamgarsan, chirog'i husni ro'yingni ko'nglingni ham uzib bo'lmas. Endi bu qaysi ma'noda so'rog'ingi bo'rda, berahim dilbarmikan, shuhis tamgarmikan? Ikkalasiligini ham biladi. Shu holda ketyapti. Xo'p, avvalgina chara boshlanish bo'ldi qilaman. Bo'lsin, shunaqa fikrlar ham bo'lsin. Ustoz tushundingizmi? Layla Rahmonova 52dan yo'g'iga tushunmam deganingizga nima uchun aynan mana shu san'at borligini aniqlab ketishingiz kerak. Yana bitta 3-chida yuzning oftobini ko'rib hayron bo'lib qoldim. Falakka qo'l uzatib Shamsi Anvarni olib bo'lmas. Bunda yo'q o'zasi. 4-da yuzing misli qizil guldir ko'ngil uchun bulbuli shaydo. O'sh bu gulni ishqidan bulbul chamondan ayrilib bo'lmas. Ha, ustoz so'roq belgisi aymaydi. So'roqqa qaramaylik, faqat endi to'g'ri so'roq ham asosiy kalitu, lekin doim bunday bo'lmaydi. Xo'sh, tushunganlar uchun va darsda ishtirok etganlar uchun hammaga rahmat. Bugungi chatni yakunlamoqdamiz. Dars yana hozir video tartibda sizga yuboriladi va YouTube kanaliga joylaymiz, xudo xohlasa. Ko'rib yana qayta bemalol takrorlab olishingiz mumkin, hurmatli ustozlar. Ishtirok uchun hammaga rahmat. Ertagigacha. Sizga ham salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat.